Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli shu O'zbekistonimizni ommaviy vositalar bizning vakillari va shu bilan bir qatorda ijtimoiy tarmoqlar vakillari ham tashrif buyurishdi. Bizani murojaatimizga, bizani chaqiruvimizga labbay deb o'zingizlar qimmatli vaqtingizni ayamay kelganingizga hammangizga shaxsan o'zim nomimdan va tashkilotimiz nomidan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Endi bugungi yig'ilishimizdan sizlarni taklif qilishimizdan maqsad endi hammamizga ma'lum, hammangizga sizlarga ham ma'lum. Mana shu oxirgi kunlarda bo'lib o'tgan, ya'ni bizning tomonidan tashkil qilingan jarayondagi bo'lgan shu buni orqasidan chiqqan savollar yoki muammolar to'g'risida shularni bir tushuntirish berish va sizlarda qandaydir bir qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, o'shalarga javob berish uchun sizlar bilan shu yerda uchrashib ko'rishib turamiz. Endi agar ruxsat bersanglar yoki yana sizlar qanaqa talabda bo'ladigan bo'lsa, mana shu anjumanimizni o'tkazish. Men avvalo bir qisqa tushuntirib o'tayman yoki sizlardan qanaqa bir tushuntirib o'tayman. Keyin savol. Endi sizlarga ma'lum, Mehnat vazirligining bu tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi shu Vazirlar Mahkamasini 505 sonli qarori talablarida shunga asosan o'z faoliyatini yuritadi. Bizning faoliyatdan asosiy maqsad ya'ni topshiriq vazifalarimiz shundan iboratki, bizning O'zbekiston Respublikasining fuqarolarini shu xorijiy davlatlarda o'z mehnat faoliyatini amalga oshirishga bo'yicha tegishli chora-tadbirlarni ko'rish va shunga ko'maklash. Bundan tashqari xorijiy davlat fuqarolari, ya'ni xorijiy mutaxassislarni O'zbekiston Respublikasida o'z mehnat faoliyatlarini amalga oshirish uchun ruxsatnoma berishdan ham iborat. Endi shuni aytib o'tishim joizki, mana shu oxirgi kunlarda shu O'zbekiston Respublikasi Mehnat vazirligi va Koreya Respublikasining Mehnat va bandlik vazirligi o'rtasida imzolangan memorandumga asosan bizning O'zbekiston fuqarolari shu Koreya Respublikasida o'z mehnat faoliyatlarini amalga oshirishlari bo'yicha o'sha tegishli memorandum imzolangan bo'lib, o'shalarni har bir o'tkaziladigan tadbirlar, har bir amalga oshiriladigan jarayonlar, ishlar o'sha memorandumga asosan, o'sha memorandum talabiga asosan amalga oshiriladi. Bu memorandumga asosan shu O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, nafaqat O'zbekiston Respublikasi, Koreya davlati 15 ta davlat bilan bu yo'nalishda hamkorlik olib boradi. Shularning orasida endi shu O'zbekiston Respublikasi bilan ham hamkorlik o'rnatilgan va shu asosda amalga oshirib boriladi. Bunda shu O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, Koreya Respublikasida o'z mehnat faoliyatini amalga oshirish istagida bo'lgan fuqarolarni u yoqqa o'sha agentlik orqali Koreyaga yuborish bo'yicha tizim o'rnatilgan. Ushbu tizimda har bir ketuvchi o'sha ishga borish istagini bildirgan fuqaro koreys tili bo'yicha testdan o'tishi talab qilinadi. Bu testda qatnashish uchun avvalambor shu memorandumga asosan tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi ushbu xohish bildirgan fuqarolarni, o'sha Koreya Respublikasida ishlash xohishini bildirgan fuqarolarni ro'yxatga olib berish vazifasi yuklatilgan. Endi shu bilan bir qatorda har yili har bir mana shu 15 ta davlatga hamkorlik qiladigan 15 ta davlatga Koreya tomonidan o'sha kirib kelishi kerak bo'lgan fuqarolarni soni, ya'ni kvota e'lon qilinadi. Bu kvota ya'ni o'sha belgilanadi. Mana 2017 yil uchun O'zbekiston fuqarolari uchun 3000 ta kvota ajratilgan. Ya'ni o'sha yil davomida, yil oxirigacha 3000 ta bizning fuqarolar o'sha Koreya davlatiga ishlashga borish huquqiga ega bo'lishlari kerak. Bundan tashqari endi shu mana shu oxirgi kunlarda o'tkazilgan ro'yxatga olish, ya'ni onlayn tarzda ro'yxatga olish jarayonini biz o'tkazdik, o'tkazamiz. Xabaringizda bo'lsa kerak, avvallari shu 2015 yilgacha mana shu jarayon jonli tarzda, ya'ni joylarda, shu viloyatlarda
bir katta katta joylarni o'sha belgilab o'sha joylarda suhbat tarzida o'tkazib ro'yxatga olingan. Endi bunda juda ham ko'plab muammolar kelib chiqqan edi. Shunchaligacha borganki shu bizani fuqarolar o'sha yerda navbat juda ham xohlovchilarning ko'pligidan jarohat olish tarzigacha ham borilgan. Endi shularga chek qo'yish maqsadida bizani fuqarolarning sarsongarchiligini yo'qotish maqsadida bundan tashqari endi bu tizimda bu yo'nalishda buni ochib ketish o'zi zarur. Turli xil nima desam bo'ladi, to'g'lamachiliklar, firibgarlar juda ham ko'plab ishtirok etishadi. Ya'ni qay tarzda shu ro'yxatga o'tish jarayonini birovni o'rniga yoki o'sha nimandir evaziga shu ro'yxatdan o'tib berish. Bu oldin o'sha jonli tarzda o'tkazilgan davrda ham bo'lgan. Oradan shu kirg'izvorish, navbatsiz kirg'izish, o'tkazish, xullas shularni chek qo'yish, shu korrupsiyani oldini olish maqsadida ham biz shu qaror qildik, shu onlayn tarzda, ya'ni ochiq holatda har bir fuqaro xohlagan joydan shu internet tarmog'i yetib borgan joydan o'zi shaxsan o'zini ma'lumotlarini kiritib shu ro'yxatdan o'tishini uchun shu onlayn ro'yxatga olish jarayonini biz ishlab chiqib shuni yo'lga qo'ygan edik. Mana 15-yilda o'tkazdik. Bunda ham endi har bir ishda kamchilik xato bo'ladi. Buni tan olamiz. Endi bu yangi boshlangan jarayon bo'lgani uchun mana dasturlar ishlangan o'tgan safar ham. Oldin o'sha 15-yilda har bir fuqaroni avval o'sha haligi memorandum yuqorida aytib o'tgan memorandumga asosan har bir testga kiruvchi xohishi bor fuqaro ma'lum bir to'lovni amalga oshirish kerak. Ya'ni 24 AQSh dollarida 24 AQSh dollarini O'zbekistonda o'sha to'lov kunidagi Markaziy bank tomonidan belgilangan so'mdagi ekvivalentini to'lash shart. Masa 15-yilda o'tkazgan jarayonda avval to'lovni amalga oshirdikda bu to'lovda endi o'zingizlarga ma'lum o'sha vaqtda ham 80 ming 90 mingga yaqin bizning fuqarolar to'lovni amalga oshirishgan. Undan keyin ularga o'sha ro'yxatdan o'tish jarayonini tashkil qildik. Bu tashkil qilgan jarayonda o'sha kerakli kunlarni kerakli vaqtlarda o'sha jarayonda qatnashmasdan o'sha yana o'sha har xil turli xil shaxslarni ishtirokida bu dastur orqali shu fuqaro o'zi kirgizmasdan birovlar kirgizgan. Uningga faktlarimiz ham bor. O'sha jarayonda ham cho'zilish bo'lgan, uzilish bo'lgan, xatolik bo'lgan. O'shanda ham biz o'sha juda ham ko'p vaqtgacha biz onlayn ro'yxatdan o'tkazish jarayonini uzaytirib qo'yganmiz. Nimaki shu fuqarolarimiz o'sha xohlovchi bo'lgan o'sha bizani yurtdoshimiz o'zi shu jarayonni o'tishsin deb. Chunki kimdir ulgurmadim, kimdir kech qoldim, kimdir men yo'q edim, endi keldim. Shunaqangi sabablarni ko'rsatgandan keyin biz ularga o'ziga javobgarlikni olib o'sha jarayonni uzaytirganmiz. Endi bu safar ham xuddi shu jarayonni mana tasdiq qildik. Qolganingi xatolardan kelib chiqib, o'shani oldini olish maqsadida biz tegishli choralarni ko'rdik. Lekin mana fakt shundan iboratki, bu safar ham xohlovchilarni juda ham ko'pligidan shu Koreyaga borish, shu testga qatnashish bo'yicha xohlovchilarni juda ham ko'pligidan o'sha bir vaqtda o'zida ko'plab murojaatlar shu internet orqali murojaatlar bo'ldi. Bunda ya'ni bizdan texnik sabablar, ya'ni bu nimadan iborat texnik sabablar? Biz shu jarayonni o'tkazish uchun tegishli bo'lgan serverimiz bor. Bu server juda ham katta ma'lumotni ko'taradigan darajadagi server. Va kiruvchi bizga kanal deb aytilar ekan, bu kanallarni birinchi safar bo'lishi boshida sekundiga 10 megabit darajada kirib keladigan qilib sozlangan edi. Jarayon boshlangandan keyin biz o'sha ko'rdik, bildik, bu xohlovchilar ko'pligi, bu
kirayotga ma'lumot ko'pligidan bu kanalni kamligi yoki server ko'tarmayotgan server mutaxassislarni jalb qildik joyida. Shu xatolik bo'layotgan bo'lsa o'shani oldini olish bo'yicha. Server ko'tarib shu ma'lumot ko'p tegish kerakli bo'lgan ko'p ma'lumot ko'tariladigan darajadagini hisobga olib, uni sozlash nastroykalarini yana to'g'rilandi. Bunda ko'p foyda bermadi. Keyin biz o'sha Uzinfocom'ga murojaat qildik, nima chora ko'rish kerak yoki nima sabab bo'layotgan. Bunda o'sha joyli bunga sababdan yana biri shu joylardagi shu viloyatlardagi internet tezligini kamligi ham sabab bo'ldi. Yoki bizga maslahat berishdi, o'zimizga kirib kelayotgan bu internet tezligini ko'tarish. Xullas 100 megabit sekundgacha ko'tardik. Undan keyin mana bugungacha ham o'sha 1 gigabayt sekundgacha bo'lgan tezlikni ham oshirdik. Endi mana undan keyin o'sha biz tomonidan ko'rilgan chora shu bo'ldi va biz tomonidan o'sha boshqa xatolik bo'lmayotganini o'sha biz javob qilgan mutaxassislar ham aytib berishdi. Bunda o'sha bundan tashqari yana bir holat bo'ldiki, bu bizani aniq fakt deb aytmayman, lekin taxminimiz buni endi o'sha dasturlovchilar yaxshi tushunar ekan, DDoS ataka degan, DDoS hujum degan bir dasturni ham o'sha qo'llashganligi bizga o'sha jarayonda ma'lum bo'ldi. Endi uni oldini olish bo'yicha ham o'sha dasturni sozlandi, boshqa qilindi. Xullas, bu jarayonni biz texnik tomonini oldini oldik. Undan keyin hozir hammalarda savol bor haqiqatda. Juda ham ko'plab savollar bor. Mana shu oxirgi 3 kunda shu ijtimoiy tarmoqlarda bo'layotgan, ko'tarilayotgan masalalar shundan iboratki, bu shu ro'yxatga olish jarayoniga tuzilgan savollar bo'yicha. Buni ham sababi bor. Bu sabab nimadan iborat? Buning sababi shu biz O'zbekistondan Koreya davlatiga ishlash uchun boryotgan bizani fuqarolar, demak, u yerda o'sha ishchi bo'ladi. O'sha ishchilarning til bilish qobiliyati, ya'ni til bo'yicha susligi to'g'risida koreyalik ish beruvchilarni e'tirozi ko'pligini bizga shu Koreya Respublikasi O'zbekistondagi elchixonasi orqali bizga ma'lum qilindi va e'tiroz sifatida bizga taqdim qilindi. O'shaning uchun bizdan boryotgan fuqarolarni, ishchilarni bilim saviyasini, ya'ni dunyo qarashini yuqoriga, yuqori darajadaligini ko'rish va o'shanga tayyorgarlik ko'rishini va shu tayyorgarlik ko'rganlarni shu borishini ta'minlash maqsadida bunday savollarni men o'zim boshchiligimda va shu Koreya tomonining talabiga asosan tayyorlagan edik. To'g'ri savol bo'yotdi shu tarix nima uchun, biologiya nima uchun, geografiya nima uchun. Endi bizani shu bo'tdan borgan fuqarolarimizni, ya'ni bizani davlatni yuzi hurmati hisoblanadi deb o'ylayman. Bunga menimcha hamma mani qo'llab-quvvatlasa kerak deb o'ylayman. Chunki o'sha yerga borgan bizani har bir fuqarodan shu bizani davlatga, bizani xalqimizga baho beriladi deb o'ylayman. Shu maqsadda tashkil qilingan edi. Va endi shuni orasida turli xil ma'lumotlarni ham bizga yetkazib berishdi. Juda ham bir nima desa bo'ladi, aql bovar qilmaydigan darajadagi savollarni tuzilganligini ko'rsatib berishdi. Lekin bunaqa savollar, masalan, men buni aytib o'taman, ya'ni o'sha eshakning yashash yilimi necha yoshgacha yashashligi to'g'risida. Bunaqa savol umuman bo'lmagan. Bu endi bilmayman shu uydirma bo'lishi kerak. Buni xohlagan paytda, xohlagan darajada buni biz ko'rsata bilamiz. Undan tashqari shunga o'xshash savollar. To'g'ri, haqiqatda savollarni bir-ikki so'zlari tushib qolgan holatlar bor. Buni tan olamiz. Buni o'sha tayyorlangan savollarni o'sha dasturga kiritilayotgan vaqtda nimadir sabab bo'lib, texnik sabablarga ko'ra bir-ikki so'zlar yoki jumlalar tushib qolgan holatlar bor. Buni biz ko'rib chiqib, mana kecha ham, bugun ham, ertalab kecha ham qaradik, tekshirib chiqdik. Faqatda unaqa xatoliklarga yo'l qo'yilgan.
Yani bunu yani ne maksatta kılınan dişini yaptın? Bunu zan maksat şundan ibaret edildi ki şu karıs tılı bu içi terlengen fukaralı var. Ve terlengen fukaralı var. Yani köprak şu testten uçuş için şu ruhiyat yaralarında uzmaz şu kimidir yardımını de uçuşka hareket edildi. Bundan şimdi elbette ne ben sen böyleydim. Teskari foydalanan insonlar oxirgi paytda juda ham ko'payib ketgan edi. Endi shularning faoliyatini chek qo'yish maqsadida ham bu narsani amalga oshirgan. Shuning uchun bizani fuqarolar tushunishi kerak, bu narsani shu tilni o'rganishi shart. Chunki o'sha davlatga borganda ish beruvchi bilan bo'ladigan muloqotda o'sha munosabat faqatgina kars tilida bo'ladi. Ularda na ingliz tili, na rus tili, na boshqa tili o'zbekona umuman tushunilmaydi. O'shan bu talabni oxirigacha yetkazish maqsadida ham shu dasturlarni chiqardik. O'sha bundan tashqari yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Beriladigan kvota to'g'risida aytib o'tdim. Buyilgani 3000 ta kvota berilgan. Buni mana shu 3000 ta kvota yil oxirigacha to'ldirishimiz kerak. 3000 ta odam bizdan ketishi kerak. 3000 ta odam ketish uchun test tashkil qilishadi. Testdan tanlab oladigan fuqarolarni ham, o'tuvchilarning soni ham chegaralangan. Bunga ro'yxatga olib berish kerak bo'lgan fuqarolarni ham soni chegaralangan. Buni ochiq aytaman, masalan, 6000 ta odam ro'yxatdan o'tishi kerak. 6000 ta odam testda qatnashishi shart. 6000 ta fuqarodan atigi 1000 ta fuqaroni testdan o'tganlarni, muvaffaqiyatli o'tganlardan 1000 tasini tanlab olishadi. Shu mintaga keyin ularni o'sha ishga borish xohlovchilarni bazasiga qo'yiladi va ish beruvchilarga taklif qilinadi. Xohlovchilar bugungi kunda mana hozirgi ma'lumotga ko'ra 90 mingga yaqin, 89770 dan shunaqa fuqaro ro'yxatdan o'tgan. Endi 90 mingta fuqaroni biz ro'yxatga olib testga kiritishimiz mumkin. Lekin bular tomonidan to'lov amalga oshirilishi kerak. Bu to'lov amalga oshirilgandan keyin atigi 1000 tasini oladigan bo'lsa, demak qolgan 80 000 tasi qilgan harakati va to'g'ri bu imkoniyat berilishi kerak. Lekin imkoniyatni ham o'sha chegaralanganini hisobga ham olishimiz juda ham zarur. Mana shu jarayonlarni shu maqsadda tashkil qilganmiz. Ahmad, agar shu masala yuzasidan sizlarning savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, men javob berishga harakat qilaman. Ahmad. Toshkent shahridan Ulug'bek kim bergan ma'lumotlaringiz uchun avval rahmat. Demak, bugungi kunda o'sha O'zbekiston fuqarolari Koreyaga boryapti, faqat boshqa ilgari bir suhbatimizda Polshaga ham bir muzokaralar bo'ldi deganingiz. Mana shu jarayonlar qanday ketyapti? O'sha bizni fuqarolarimiz u yerga borgandan keyin qanaqa ishlar bilan shug'ullanyapti? Aslan qaysi bir qanaqa korxonalarda necha yilga shartnoma asosida qaytib kelishigacha qancha agentlik tomonidan o'sha organlar borib masalan qancha shaharlarda ishlatgan? Savolingiz uchun kattakon rahmat. Endi bu bunday savol bo'lsa bo'lsa bo'lmasa shu fursatdan foydalanib sizlarga kelganingizdan foydalanib bunaqa ma'lumotlarni ham bermoqchi edim. Lekin haqiqat o'rinli savol berdingiz. Tashqi mehnat migratsiyasi masalan agentligi bugungi kunda faqatgina shu Koreyaga jo'natish bilan cheklanib qolmagan. Ko'pchilikni shu fikrida yoki so'zida bizga kelib murojaatlardan bilamizki, shu faqatgina Koreyaga jo'natadi, Koreyadan boshqaga ular harakat qilmaydi degan ma'lumotlarni juda ham oladi. Yo'q, bunaqa emas. Mana 2016 yilda o'sha Polsha davlatini o'zingiz aytib o'tdingiz, Polsha davlatini o'sha kattakon bir qurilish kompaniyasi bilan bitim imzolandi. Bu bitimga asosan o'sha qurilish kompaniyasi o'zining talabidan kelib chiqib tegishli mutaxassislarni jalb qilish bo'yicha bizga shu murojaat qildi. Ya'ni qanaqa mutaxassislar bu o'sha demak beton quyuvchi, g'isht teruvchi va svarshik deymiz, payvandlovchi mutaxassislari bo'yicha bizga o'ziga kerakli darajada, ya'ni soni bu 70 ga yaqin fuqaroni tanlab oldi. Bunda o'sha
bizani o'sha internetdagi veb saytimiz orqali interaktiv xizmatlar orqali o'zini ro'yxatdan o'tkazgan fuqarolarning orasidan o'sha tegishli so'ralgan mutaxassislar bo'yicha bo'lgan fuqarolarni chaqirtirib ish beruvchini o'zi kelgan holda mana shu yerda suhbat o'tkazib o'zi tanlab olgan. Shundan 70 tachasini tanlab oldi. Bu jarayon bugungi kunda ushbu tanlangan fuqarolardan 55 tasiga hozir mehnat shartnomasi loyihasini bergan va bu fuqarolarga hozir o'sha Polsha davlatiga kirib borish uchun viza rasmiylashtirish ishlari olib boriladi. Polshadan tashqari shu Yaponiya davlatini tegishli tashkiloti bilan shu mehnat vazirligi o'rtasida memorandum imzolangan bo'lib, bu memorandum 2012 yilda imzolangan. Bundan keyin o'sha 16 yilda, 15 yillarda o'sha Yaponiya davlatidagi o'sha ishchilarni jalb qilish bo'yicha ular bilan o'sha ish beruvchilarni izlab topish bo'yicha assotsiatsiyalar bor, kompaniyalar bor va shu kompaniyalar bilan bitimlar imzolangan. Shu kompaniyalar imzolangan bitimlar asosida o'sha ish beruvchi o'zi talab qilgan mutaxassisliklarni boyiga aytib o'tganimdek, xuddi shu interaktiv xizmatlar orqali ro'yxatga olingan fuqarolar va undan oldin o'qib yapon tilini o'qib bitirgan fuqarolardan chaqirtirib, ish beruvchi bilan uchrashuvni o'tkazib, tanlov asosida ularni ham mana bugungi kunda 14 ta fuqaroimizni hozir Yaponiya davlatiga ishlashga yubordik. Bundan tashqari hozir yana 2 ta fuqaroimizni hozir viza rasmiylashtirish jarayonida, ularni ham vizasini rasmiylashtirgandan keyin shu Yaponiya davlatiga yuboramiz ishlashga. Va yana bitta narsani, yana bitta ma'lumotni aytib o'tishim joiz. Bugungi kunda shu Rossiya Federatsiyasi bilan ham tashkillashtirilgan holda bizani fuqarolarni ishga yuborish bo'yicha ushbu Rossiya Federatsiyasi O'zbekiston o'rtasida bitim loyihasi ko'rib chiqilmoqda va yaqin kelajakda shu hozir qattiq tayyorgarlik ko'rilyapti va topshiriqlar asosida uni bajarilyapti. Bizani xodimlarimizga va vazirimizga shaxsan ishtiroklarida shu Moskva shahriga borib o'sha yerdagi ushbu jarayonda ishtirok etadigan barcha tegishli vazirlik va idoralar bilan uchrashuvlar o'tkazib, muzokaralar o'tkazib, ushbu bitimni imzolash chorasini ko'rishyapti. Bu bitim imzolangandan keyin bizning fuqarolarimiz shu Rossiya Federatsiyasiga ham tashkillashtirilgan holda o'sha barcha tibbiy kafolatlangan holda, ijtimoiy kafolatlangan holdagi ravishda shu bizning fuqarolarni Rossiyaga yuborish jarayoni ham boshlandi. Yana so'rashingiz mumkin, bundan tashqari boshqa davlatlar bilan, yo'q, Yevropa davlatlari bilan juda ham ko'plab muzokaralar olib borgan. Yevropa davlatini ham har bir o'sha Yevropa davlatini o'sha mehnat bozorida, ya'ni o'sha xorijdan mehnat kuchini jalb qilish bo'yicha o'ziga yarasha tartib va qoidalari bor. Bu nimadan iborat? Avvalambor o'zidagi o'zini davlatidagi fuqarolarni ish bilan ta'minlash. Undan keyin o'sha o'zini nima desa bo'ladi, kerakli darajadagi bo'lgan mutaxassislarni jalb qilish bo'yicha yaqin qo'shni davlatlardan, qo'shni Yevropa davlatlaridan mutaxassislarni, ishchilarni jalb qiladi. Lekin uchinchi davlat bilan ishlamasligi tufayli biz ular bilan hali bir bitim tuzishga muvaffaq bo'lmaganmiz. Arab davlatlari bilan, Aman davlati bilan ham hozir muzokara olib boramiz. O'sha memorandum loyihalari ko'rib chiqilyapti. Bu ham imzolanadigan darajaga borganda bu davlat bilan ham shu mehnat o'zlarini, shu mehnat kuchini u yoqqa yuborish bo'yicha ham ishlarni amalga oshiramiz. Максат Джангиров, новости Узбекистана. Ну, я с вашим агентством впервые сталкиваюсь еще, поэтому много как бы непонятно, и поэтому очень, у меня так много вопросов получились. Ну, первый такой вопрос вот, уже по теме. Значит, раз такой ажиотаж получился на сайте, что при квоте 3000 там зарегистрировалось почти 100 тысяч. Значит, а нельзя ли было на сайте, например, уже вести такую
информационную политику, чтобы уже каждый посетитель уже мог знать, что ему бесполезно как бы уже это самое там, ну, при такой конкуренции. Это как бы сказать, чтобы уже знали все условия и какое количество там, что вот есть столько уже соискателей. Теперь вопрос еще следующий. Я так понимаю, вы всех кандидатов вы отбираете и направляете туда, или не так? То есть хотелось узнать, по каким критериям идет отбор мигрантов, вот, рабочих. Вот. Теперь, значит, и вот квота установлена 3000. Это устанавливает, я как понимаю, принимающая сторона. Но зависит ли от вас так, чтобы это можно, квоту можно было бы увеличить? Это такой тоже вопрос. И вот вы как затронули запросы по профессии. Я так понимаю, что в основном востребованные профессии зависят от принимающей стороны. То есть чисто строительные получается больше. Это и еще такой вопрос, значит. А вот поскольку требования там у них, чтобы знали как, языки, там какой-то минимум необходимый базовый уровень знать, где их обучают? Здесь в Узбекистане или там в Корее обучают, чтобы уже допускать до, как сказать, до, ну, до работы. И теперь и последнее, если как хотелось. Вопрос, да, и последний вопрос. Не могли бы вы назвать динамику обращения населения за как последние годы? Насколько население начинает понимать, что лучше легально ехать, чем нелегально? Все, замучил вас вопросами, а так вообще-то много. Ну, спасибо. Последний вопрос повторите, пожалуйста. Динамика вот последних лет. Насколько население убеждается в том, что выгоднее выезжать на работу легально, нежели вот нелегальным путем выезжать. Так, на русском, да, мама? Да. Так, на первый вопрос вы, я думаю, имели в виду, по каким критериям выбирается, да, отбирается. Это в Республике Корея, да? Республику Корею критерии такие, вот согласно меморандуму, который подписан между Министерством труда Республики Узбекистан и Министерством занятости Республики Кореи, там определены критерии, какие. Это первое, кандидат должен быть в возрасте от 19 до 39 лет. Да, вот. Так, второе, это кандидат не должен быть судимым и заключенным. Третье, это кандидат не должен быть выдворен из Кореи за нарушение. И четвертое, это кандидат должен быть здоровым. И это самое главное, знающим корейского языка. Из-за этого вот они проводят тестирование по корейскому языку. А тестирование там проводится? Нет, тестирование проводится здесь, в Узбекистане. Значит, при Минтруде существует значит, департамент, это на английском это HRD называется. Значит, Служба развития людских ресурсов. Вот они уполномочены по проведению тестов. И каждый раз на каждый тест отправляют своих уполномоченных представителей, сотрудников. И только под контролем их проводится вот этот тест. На тесте... Их материалы. Да, материалы все привозятся оттуда, из Кореи. Специально подготовленные. А агентство тут является только как бы организатором. Так, увеличение квоты. Да, мы
постоянно ведем переговоры, значит, наше руководство ведет переговоры, мы встречаемся с специальными сотрудниками Минтруда и посольства Республики Корея в Узбекистане, и обсуждаются вопросы, и там постоянно наша страна, значит, просит и требует, чтобы увеличили квоту. Но к этому есть еще другие, как бы, причины. Это является, значит, то, что вот я сказал уже, некачественные знания корейского языка нашими гражданами. И еще одна причина – это наши въехавшие в Корею граждане очень часто меняют место работы. Это тоже приводит к несогласию, там, как бы, к претензии работодателя. Но, естественно, мы с нашей стороны стараемся вовремя возвращать наших граждан, окончивших свою трудовую деятельность на основе, согласно вот этого контракта. Контракт действует до 3 лет. И по согласованию с работодателем наши граждане имеют продлить этот контракт еще плюс на 1 год и 10 месяцев. Грубо говоря, через 5 лет наш гражданин должен вернуться вовремя на родину. Но многие сейчас выходят на нелегальную, на нелегалы, и вот это количество нелегалов тоже как бы действует на упрощение, да, вот как бы сокращение квоты. Ну а виза-то остается нелегал, да, она же на какой-то срок, трудовая же виза. Виза как бы заканчивается уже в этот период. Заканчивается срок трудового контракта и заканчивается срок трудовой визы. И наш гражданин должен вернуться вовремя, выехать из Республики Корея. Но наши что делают? Остаются там без визы. А вот по поводу подготовки к учебе, там, значит, у нас в Республике очень много существующих учебных центров. Все наши граждане должны самостоятельно изучать корейский язык. Но у нас в будущем есть свои планы уже на местах, на каждом области открыть свои филиалы и центры обучения. Но я думаю, в ближайшее время мы уже начнем открывать вот такие учреждения наши. А вот по четвертому вопросу, динамику, да, уезжающих. Динамика действительно на сегодняшний день увеличивается, желающих выехать за границу легально, законным путем. Это мы, когда узнаем, мы вот сейчас организовываем в областях, в районах свои выездные там приемы. Кроме этого, совместно с Министерством высшего образования в учебных заведениях проводятся семинары нашими специалистами. Там читают лекцию и объясняют порядок выезда, и по там торговле людьми тоже у нас есть тема, существует тема, по этому теме тоже ведется семинары. Из-за этого там ведется потом, ну, как бы, дают вопросы. Вот из-за этого мы узнаем, что уже многие сейчас на данный момент понимают, что разницу между легальной и нелегальной миграцией. Поэтому мы считаем, что сейчас увеличиваются те, которые хотят выехать легальным путем. А пару цифр можете сказать, например, сколько в 2016 году выехало законом легальным путем в целом из Узбекистана? Это за рубеж? Да, вот именно трудовые мигранты, скажем,
по итогам 2016 года. Ну, такую статистику сейчас ведут сотрудниками МВД и сотрудниками нашего министерства на местах. А, Минтруд. Да. А у нас имеется как бы информация, которая только выезжает через линию агентства. У нас идет пропагандистская работа, да. Это на границах. Раздаются материалы. Информируются о вреде, нелегальной трудовой миграции, о пользе трудовой миграции в легальном порядке. Кроме этого, разъясняются и плюсы того, что легальная трудовая миграция записывается и в трудовой стаж при официальных отчислениях. Mavzudan chetga chiqib ketilyapti. Hozir bugungi yig'ilishimiz bu yerda. Koreyaga o'sha mana bu test topshirish jarayoni haqida bo'lishi. Agar imkon bo'lsa boshqa savollar bo'ladigan bo'lsa, unda masalan siz bilan uchrashib bo'sh vaqtimiz qoldi. Intervyularda qanaqadir qilsa bo'ladi. Endi men savolim mana shu Koreya mavzusi bilan bog'liq. Endi hozir o'zim aytdim, men rahbarligimda nima qilindi dedingiz? Saytda oshkoralikni sal ta'minlashning iloji yo'qmi degan bir taklif. Sizlarga juda ham ko'p qo'ng'iroq qilyapti. Biz ona 27 martdan boshladik. Bizlar endi sizlarga hozir o'sha xalq bilan o'rtadagi vakil sifatida ularning murojaatlarini yetkazyapmiz. Ularning murojaatlarini o'sha saytga chiqarganimizni ham ularning gaplarini yetkazganmiz. Ularning nimalar asosida yozilgan. Masalan, hozir haqli to'g'ri gapirilgan o'sha Koreyada yuzi bo'ladi O'zbekiston. Lekin kun tug'mish doston haqida undan savol berish yoki o'shani masalan xo'p o'shanaqa savollar berilar ekan, oddiy misol haydovchilik guvohnomasi topshirishda ham shablon chiqarib qo'ydik 700 savol. O'shandan tushadi. Mayli savollarni chiqarmaysizlar saytda, lekin qanaqadir darajada tarixdan, huquqshunoslikdan, konstitutsiyadan, sud tizimi mana shunaqalardan savol tushadi, ogohlantirish iloji bor-ku. Mana shu narsa bajarilmagan. Keyin login parol mana texnik sabablar deyilyapti, login parolni juda ko'pchilik telefon qilyapti, masalan berdi deyapti login parol. Ikkinchi marta kiraman deganimda login parol уже отказ beradi. Yoki ikkinchi marta mana imtihonga kirish paytida birinchi registratsiya bo'lgan. Imtihonga kiradigan kundan keyin imtihonga login parol bilan kiryapti, sening login paroling yo'q deyapti. Mana bu jarayon. Keyin sizlarga bizlarni bir yordam deymizmi? Shunaqa kunuzda nimasidan sizlarga bitta programma jo'natgan. Hozir mana bu anjuman tugagandan keyin sizlarga ko'rsataman. Danniylar ochiq. Pasport, danni, butun respublika bo'yicha topshirilgan narsa. Hozir shunday o'sha joyini saytda ko'rsataman sizlarga. Ochiq. Kirib, familiya, kim qayerdan topshirdi, hammasini ko'rsa bo'ladi. Pasport raqamigacha. Telefon raqamlarigacha. Aytmoqchi bo'lganim, texniklar jalb qilingan, lekin malakasiz texnik sinash. O'sha programmistdan boshqasi. Tushuntirolyapman, u uzun fokin, demak uzun fokin emas, boshqa bir qanaqadir qimmatroq bir shaxsiy xususiy programmistlarni jalb qilish kerakdir bu ishlarni. Eng ko'p norozilik o'sha savollardan bo'lyapti. Savollaringiz uchun juda ham kattakon rahmat. Shu birinchisi demak ma'lumotlarni ochiqligi yuzasidan, ya'ni bizda biz iloji boricha harakat qilamiz, hech qanaqa ma'lumotni bekitmaslikka. Bu harakat qilamiz. Endi masalan o'sha saytimizga qo'yilib borilayotgan ma'lumotlarni ochiqligi yuzasidan xohlagancha bir qiziqishingiz mumkin yoki kerakli bo'lgan ma'lumotlarni qayerdan olingan, nima qilingan, hammasini biz qo'yib boramiz, sizga ko'rsatishimiz mumkin va so'ralgan joyga ham taqdim etilishimiz mumkin. Lekin haqiqatda savollarni oldindan mavzusini qo'yish bo'yicha to'g'ri aytdingiz. Balki bu bizani endi buni tanqidni ko'rib chiqishimiz kerak. Haqiqatda balki xatoimiz bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin qo'yilgan savollar tanib olishimiz kerak. Biz olgan omillarimizni shu bitiruvchi sinflarni darajasidagi bo'lgan ma'lumotlardan olishga harakat qilganmiz. Undan tashqarisini albatta tushungan holda bizni kimdir qiynash yoki bir sun'iy daraja, sun'iy ravishda boshqa bir qiziqishlarni qondirish yo'lida qilinmagan bu ishlar. Bu bitta ana kecha 7-sinf o'quvchim bor-da.
Yettiniz mi oğlum diyor, işte Telegram'da menge geldi, surat, işte screenshot kılın ya. Bana bir sor, Ahmet neçen yıl bölgen, deyken sor. Oğlum, yettiniz mi oğlum? Kaysa Ahmet de? Topu dur, topu dur. Oyga ettim ki bunu. Bu teknik sebep, yani şu dasturga qo'yilayotgan vaqtda jumlalar tushib qolgan joylardan biz ham o'zim keyin shu yaxshiamki, mana shu xalqimizni, shu fuqarolarni nima desam bo'ladi, bu tezkor ravishda bu narsalarni ochib berganiga, bu bizani o'zidan tomondan qo'yilayotgan xatolarni tezda ko'rib bilib, o'shani to'g'rilashga harakat qilishimizga bu juda ham zarur. Bundan biz nafaqat xafa emasmiz, biz juda ham xursandmiz. Yani login parol kelganda boyiga yuqorida aytib o'tgan guruhlar deb atashdan ham atasam menimcha xato qilmasam kerak. Bunday guruhlar birinchi bo'lib avvalambor yo'q, mavjud emas fuqarolarning ma'lumotlarini kiritgan. Ya'ni qanaqa? To'g'ri kelgan ot familiya va to'g'ri kelgan pasport seriya va raqami. Buni orasida maniki ham bo'lishi mumkin, boshqasining ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun birinchi kirgizgan ma'lumot kimniki bo'lsa, o'sha pasport seriya va raqamni tergan vaqtda keyingi kirayotgan odam. O'zini pasport seriya va raqami bo'lgan odam keyin kirgizayotgan bo'lishi mumkin-da. O'sha vaqtda u kirgizayotgan fuqaroga, o'sha odamga demak, nima desa bo'ladi? Imkoniyati bo'lmaydi, chunki dasturda shunaqa ishlanganki, o'sha ketma-ketlik bitta ma'lumotni qaytadan kirgizishni oldini olishga harakat qilganmiz. 15-yilda qilingan xatoimizdan ko'rib, ya'ni nima bo'lgan? Bitta fuqaro bankda to'lovini 5-6 martagacha to'lagan. Bitta fuqaro. Endi bilmayman nima maqsadda. Bu murojaatlarda bizni chaqirtirib so'ragan holatimizda shunday javob berilishganki, yani navoda bittasi yetib bormasa, ikkinchisi borsin, ikkinchisi bormasa, shu uchinchisi borsin degan maqsadda to'laganman degan ishlar ham bo'ldi-da. Va o'sha ma'lumotini 3-4 marta, 10 martagacha kiritganlar bo'lgan. U ham xuddi shunaqa holat, men shu navoda kirmagan bo'lsa, shu kirgizib qo'yay deb. Va endi buni yana boshqacha foydalanishyapti. Buni ham ochib aytib o'tishimiz zarur. 90 mingga yaqin ro'yxatga qo'yib ketganlar. Shunga shuni hisobiga 90 ming yaqin. Uni keyin o'tirib, nima haliga filtratsiyadan o'tkazganda bir xillikdan chiqarib tashaganda ancha-muncha ma'lumot alohida qilib qo'yilgan. Buni maqsadini yana bir tomonini aytaman. Bu o'sha bari bizga kelayotgan ma'lumotlardan iboratki, o'sha jalb qilinayotgan mutaxassislar bor, o'sha kars tilini biladigan. Hattoki koreys xalqiga mansub bo'lgan fuqarolar ham jalb qilinmoqda bu yerda. Qanaqa, masalan, kimdir o'sha Koreya fuqarosiga turmushga chiqqan bo'lsa, kimdir o'ylangan bo'lsa. O'shalarni shu kechiga o'tgan kunga bizga kelib tushayotgan murojaatlarni men o'zim shaxsan gaplashganimda ham shu holatga aniq bo'ldiki, hop kim sizda yechib bera olmayapti degan savolimga, men turmushga chiqqan edim, shu turmush o'rtog'im ham buni yecha olmayapti degan ma'lumotni berishdi. Bu ketma-ket kirgizishni maqsadi shundan iboratki, ochib o'sha kirgizilgan noto'g'ri ma'lumotlarni kirib turib, o'sha yerdagi qanaqa savollar tushayotgani o'rganib olish, oldindan tayyorgarlik ko'rish maqsadida ham bu narsani amalga oshirib kelishdi. O'shaning uchun ham endi shuni oldini olish maqsadida ham shunaqangi shu tashqarida endi nimaga fuqaro o'zi kirgizish kerak bo'lgan narsa, o'zini imkoniyati bor-ku. Bemalol bevosita kirgizsa bo'ladi-ku, lekin endi to'g'ri ishonchsizlikdandir o'ziga. Shuni bir marta shu imkoniyat berilib qoldi, shundan foydalanib qolay deb degan maqsadda bo'lishi mumkin. Kimdir o'sha ma'lum bir darajadagi to'lov evaziga jalb qilib, iltimos qilibmi yo boshqami shu narsani amalga oshirishyapti. Endi shu narsaga bu narsa oxiri oqibat shu darajaga kelyaptiki, shu bizani tashkilotni, hattoki men o'zimni shaxsan mani shunaqa jarayonlarni tashkil qilayotganligim to'g'risidagi ayblovlanyapman eshitdim. Shu darajaga boradiki mana bizani endi gap ochildi ochildi. Bu narsani ochib aytaman. Jabrlanganlar murojaat qiladi. Jabrlangan kim? Ya'ni bir payt kimgadir pul bergan, o'sha pul evaziga ro'yxatdan o'tkazib bergan va imtihondan o'tkazib beraman deb va'da qilgan.
Vaholanki imtihonga qatnashgan imtihondan u yordam bermagan, o'tkazib bermagan xullas. Undan keyin u odam shu fuqaro to'lagan pulini talab qilishga tushgan, u pul yig'gan odam demak yo'q bo'lgan, qochib ketgan. Chunki bu bittadan emas, 10tadan emas, yuzlab odamlardan pul yig'ishadi bu narsa. Uni kasb qilib olgan o'ziga. Shu darajaga olib borishgan shu fuqarolarni ishontirish uchun, ularning ishonchini qozonish uchun agentlikni eshigini oldiga olib kelib, sizlar hozir turib turinglar deb. Men hozir kirib chiqaman, boshlig'i bilan gaplashib qolaman. Fuqaro bizda ochiq kiradi, qabulxona tashkil qilib qo'ydik. Qabulxonaga kiradi, aylanib chiqib ketadi. Chiqqandan keyin bo'l kirdim, gaplashdim. Pullarni berib chiqdim, bo'l ishingiz hal bo'ladi. Buni qattan bilib aytaman men. Keyin o'sha jabr ko'rgan fuqaro kelib bizga shaxsan o'zimga kirib, mana shunaqa holat bo'lgan, sizga kirib chiqqan. Masjidga kelganmiz biz 10 ta 15 ta odam kelganmiz. Ishonmaganingizdan o'zi yetaklab olib kelib, sizni oldingizga kirib, ishing hal bo'ldi, pulingni berdim deb chiqib ketgan edi. Degan vaziyatni qo'yishdi. Endi qanchalar biz o'sha tashkilotimizni bir nomini oqlash uchun harakat qilmaylik, unga qarshi o'sha tashqaridagi bir guruhda beting qatimizni firibgarlar bu narsani o'sha teskarisini qilishga harakat qilishyapti. Endi bu narsadan biz hech qachon charchamaymiz, oxirigacha kurashamiz. Va tegishli bo'lgan choralarni ham ko'rishga harakat qilamiz. Bitta narsani yana aytib o'taman. Bizani faoliyat, bizani amalga oshirayotgan ishlarimizni shu respublikamizdagi tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan qattiq nazoratga olingan holda biz ishlaymiz. Hozir o'sha test migration ishlayapti mi ishlamayapti? Ishlayapti. Test migration ishlayapti. Ishlayapti. Yo'q, kirib ko'ray mana. Yo'q, bizda men o'sha ishxonada kirib, hozir kirib ko'ray. Hozir ishlayotgan bo'lish mumkin, lekin men kelishimdan oldin kirib kelganda ishlamayapti. Ishlayapti. Ertalabdan beri kontrol qilamadi, keyin ishlayapti. Hali masalan telefon uzr gap bergan bo'ldim. Telefon anaqada hech kim hali biroq bugun kunda sen işlemi yaptı degan bu anaqa bilan telefon qilishmadi. Men bitta narsani aytib o'tdim. Buni ishlamasligi biz uchun, tashkilot uchun juda ham zarar. Nimaga? Koreya tomonidan, o'sha hamkor tashkilot tomonidan qachon qabul qilishimiz kerak? Qachon ro'yxatdan o'tkazishimiz kerak? Nechta odam o'tkazishimiz kerak? Va qaysi kuni e'lon berishimiz kerak? Va qaysi kuni testlar qaysi joyda tashkil qilinishi kerak bo'lgan darajadagi topshiriqlarni qo'ygan holda bizga beradi. Ya'ni bizga 4 kun muhlat berildi. 27, 28, 29, 30 aprel kunlari. Mana shu kun davomida ro'yxatga olib, ro'yxatga olinganlar sonini biz Koreya tomoniga yuborishimiz kerak. Lekin haqiqatda mana o'zim tan olib aytaman, bizdan xatolik o'tyapti va javobgarlikni o'zim bo'ynimga olgan holda hozir kunlarni o'sha yo'qotgan vaqtlarni qoplash uchun har bir soatda, har bir kunda biz cho'zishga o'sha imkoniyati bor fuqarolarni imkoniyatini cheklamaslik uchun biz harakat qilib ochdik bu narsa. Endi ish bor joyda xato bor. Endi texnikaga to'g'ri aytyapsiz. Mana siz bizni boyagi savol anaqangizga biz o'sha infokomdan javob qilmaganmiz. Aytganingizdek, tashqaridan javob qilganmiz mutaxassislarniki, ertaga kimki bo'lib o'tadigan, bo'lib shu tashkil qilingan, shu qilingan dasturlarni ham o'sha talab darajasida yetkazish uchun. Men yana bir marta aytib o'taman, bizga har bir o'tkazayotgan qo'shimcha kunimiz biz uchun zarar. Biz tomonidan qo'yilgan talabni to'liq bajarilmayotgan, vaqtida bajarilmayotganiga olib keladi. Lekin bundan hech kim, agar bir fakt bo'lsa, hattoki mana xodimlar yoki endi ruschasiga aytganda savlazim juda katta. Shuning uchun tegishli choralarni ko'rganmiz xodimlarga nisbatan va o'zimga nisbatan. Agar fakt bo'ladigan bo'lsa, bir qandaydir bir aniq ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, xodimlar ham va o'zim ham qonuniy jazo ko'rishga men tayyorman. Biz endi men taklif qildik, qancha endi kelib anaqa vaqtligi bo'lmadi, imkoniyatligi bo'lmadi shekilli prokuratura xodimlaridan ham. Chunki bo'layotgan narsa ochiqligini ta'minlash bo'yicha va qilingan aytilayotgan gaplarni ertaga qaytmasligi va shunga javob berishgacha borish kerakligini o'sha ochig'ini aytishimiz uchun qilingan
Murojaatimizga endi bo'lmadi. Fitratning go'zalim bebaho bo'stonim she'ri qaysi shoir she'rlariga ham o'xshaydi? Hozir islom 7 yil davom etgan ikkita sayohatida qancha masofa bosib o'tdingiz? Javoblar qarsichi. Qachon Rustam Istanbulga zulmiga qarshi norozilik harakati bo'lib o'tgan? Mo'g'ul xonligi Xitoyda qachon qaysi sulolaga so'z so'radi? O'zim 2004-yil Qonunvodada tanilgan Respublika Olimpiadasida 2-chi o'rin olib, jurnalistika fakultetiga imtihonsiz kirganman. Yıllar devamlı tayyorlanganman, şunu bilmasını koruyamadım. Lekin, Respublika Olimpiadasining g'olib sifatida, Fitratning go'zalim bebaho bo'stonim she'ri, qaysi shoir she'rlariga ham o'xshaydi degan narsani ko'tarib men ham bildim. Ya'ni bu o'sha she'ri bormi, mana shu she'r kimniki ham so'ramayapti. Sal ma'qul bo'ldi. Cho'lpon qaysidir, qanaqadir ma'qul yoki Fitratning qaysidir she'riga ham o'xshaydi deb so'radi. Savol. She'rlar, savollar qaysi mutaxassislarning davlat test markazi mutaxassislarining qaysi soha mutaxassislarini jalb etgan holda tayyorlandi? Birinchi savolim aniq bo'lish uchun Xo'p, savolingiz uchun katta rahmat. Bu savollarni tuzish vaqtida biz tashqaridan mutaxassis jalb qilmadik. Buni o'zimiz harakat qildik buni qilishga va bundan foydalangan manbalarimiz mavjud bo'lib, o'sha yuqorida aytib o'tgan shu bizani shu 7-chi, 8-chi, 9-chi sinflarni tugatuvchi darajadagi chop etilgan savol-javoblar to'plamlaridan olingan. Savol beramiz, haqiqatda ketayotgan, lekin juda ham bizani ketayotgan fuqarolar qora ishchi sifatida emas, ishchi sifatida ketadi. Ularni ketayotganlar orasida yuqori oliy ma'lumotlilar ham mavjud. Undan tashqari borib ishlab kelganlar ham mavjud. Va o'sha yerda o'sha yana qaytarib o'taman, u nafaqat stanoklarda ishlaydi. Bu xizmat ko'rsatuvchi servisda ham ishlashadi. Ishlab chiqarishlarda ko'plab ishlashadi. O'sha yerda shu o'sha yuqorida aytib o'tganimdek, ish beruvchilardan tushgan e'tirozlarni inobatga olgan holda bu narsani harakat qildik. Mana shu qo'yilgan markazlarini bilan bog'liq tajriba bor.
o'sha joylarga o'qishga kirish kerak bo'lgan, o'qishga kirish niyatida bo'lganlarga qaysi savollar tushishi mumkin bo'lishi ma'lum bo'lmagan o'sha savollarga asosan kelmaydi. Mana shu tajriba o'zlaringizda bo'la turib, mana shu ma'lumotni hech qanday ogohlantirishsiz, koreys tilidangina bo'lishi deb ma'lum qilingan odamlar faqat koreys tili bo'yicha shu pedagoglarga, rektorlarga qatnagan o'sha paytgacha ma'lum qilinmagan bu haqda botanikadan, huquqdan yoki tarix adabiyotdan. Mana shunaqa oldindan tushadigan savollarni oldindan hamkasblarimiz aytganda e'lon qilish iloji bor. Diniy ziyorat markazida, maktab darsliklarida bordir. Bu ishga kirayotgan odamlar asosan tan olishimiz kerakda. Hayotda qiynalgan, qandaydir qiyinchilikka tushgan, shaxsiy mablag'ini ko'paytirish, qarzlardan qutulish, o'ylayotgangina yoki turmush tashvishi bilan band bo'lgan odamlar bo'ladida. U masalan maktab darsi, maktabni bitirganiga ancha yillar o'tib ketgan bo'lishi mumkin. O'zim fan olimpiadasi g'olib bo'lsam ham o'rtada mana 2004 yildan beri qancha yil o'tdi. Hozirgi darsliklar o'zgargan, hozir ma'lum bir fanlar tushadigan bo'lsa o'zimni yechaolmasligim mumkin. Lekin bu meni o'sha paytda fan olimpiadasini g'olib bo'lganimda shubhasiga qo'yolmaydi yoki maktabda o'sha tikkariga ketayotgan odam maktabda yaxshi o'qigan o'qimagan shubhasiga qo'yolmaydi. Oldindan e'lon qilinsa, aql salohiyati bo'lsa, maqsadlari shu-ku, ya'ni olim bo'lmaslik kerak. Shu zehni bo'lsa, o'sha savollarni o'qib, javobiga tayyorlanib, onlayn tarzda o'tish kerak. To'g'rimi? Shu oldindan e'lon qilish choralari, keyin siz so'raganlar haqida aytib o'tdingiz, men bu choralarni aniqlik kiritishim haqida yozib qo'yaman. Mayli, men so'ramay qo'ya qolaman. O'sha kimlardan yordam berayotgan bo'lsa, blogga yoki boshqa shu murojaat qiling. O'zidan boshqa hech kim yo'qligini bildirib, bir kishi topshiradigan jarayon qilish yo'llarini o'ylash kerak bo'lardi. Shu bildirayotgan e'tirozinglar 100% haqli e'tirozlar bildirayapsizlar. Lekin bir narsani ham o'sha tushunishinglarni ham sizlardan iltimos qilib qolardimki, shu endi boya aytib o'tganimdek, har bir ishi bor joyda xatolik bo'ladi va har bir inson harakat qiladi o'zini xatosini qaytarmasligiga. Bu narsa bizda yangi tashkil qilingan bo'lib, mana ikkinchi marta o'tkazilyapti. Bu demak, qaysidir bir tajribadan olib kelib, uni tayyor bir tizimni yo'lga qo'yganimiz yo'q. To'g'ri, lekin mana shu Koreya davlatiga ishlashga ketuvchilarni olib qaraydigan bo'lsak, tahlil qilingandi. Asosan shu bitiruvchi yoshdan yaqindagina o'sha bitirgan fuqarolar. Bu aytdimi, 19dan 39 yoshgacha. Bu demak, o'sha 20-25 yosh o'rtacha hisobda. Bo'lganini ham biz inobatga olishga harakat qilgan edikki, to'g'ri, men bu tuzilgan savollardan men o'zim ham shaxsan men o'zim hammasini bilaman deb umuman aytmayman. Yoki men o'zim bilgan holimda harakat qildik. Shu bildirilayotgan e'tirozlarni oldini olishga. Ertaga bunday e'tirozlar memorandumda aytib qo'yilgan. O'sha Koreya mehnat va bandlik vazirligi va O'zbekiston Respublikasi Mehnat vazirligi o'rtasida imzolangan memorandumda shunday band borki, bu o'tkazilayotgan jarayonlar, testlarni va u yoqqa borib ishlayotgan ishchilarni, borib kirayotgan ishchilarni talab darajasidagi bo'lgan daraja pasayib borgan sari kvotani qisqartiriladi va shu darajagacha boriladiki, bu memorandumni to'xtatish darajasigacha. O'shaning uchun o'shandan ham xavotirlanib, o'shani ham oldini olish maqsadida biz mana birinchi bosqich shuni harakatini boshlaganmiz. To'ppa-to'g'ri endi koreys tilidan deyilyapti, lekin koreys tilida shu tayinlanayotgan xohlovchi faqatgina bir qanaqadir kichkina bir tor yo'nalishda o'rganish kerak emas-ku, o'sha til o'rganiladi endi. Bu qo'yilgan darajamizni koreys tilida 6 ta daraja bor, ma'lum bo'lishimcha. Shu 6 ta darajani 3-chi darajasigacha harakat qilganmiz. Qancha ball to'plash kerak bitta bosqichda? Bu qo'shimcha bosqichda bo'lsa, bir narsa aytasizki, boshqa savolga tushsa, oldindan yozib olasiz. Biz koreys tilidan deganimizga hamma koreys tili o'qituvchilarini internet kafega o'tib olishdi. Pul berib, boshqalarga masalan bitta odam koreys tilini biladi, 30-40 odamni yechib yuboradi.
herkes bu için adalet şunası sevgi başkanı okey koydu. Şey ne yapıyorlar? Yani bilen yok adam için bu hayal götürmüyor zaten soru. Bari tokçan ki şu sorularla asıl şu ağır eğimliliği ikinci derecede duruyor. Ben size hazır yapmayız ki İran verip bu işi doğru size toplandı. İran verip mesela hedefetle soru buluyor, kimeden buraya etsek anlat şu uhtuçu okey koyalım inşallah. Ben o zaman telefonu da cevapları koydum. Sağolun ikinci kısmı mümkün mü? Sen ettiysen bana, glazok kakarak bu soru için. Ha, uşak bir uzun oturgarlığı gibi, o gidip satılır, bundan gelin sağol cevabını sağlar. Hani indi soplayın. Bitti odam sağol cevabı gibi 10 minuttan gitse, bir saatte demek 6'da odam bulan. Ha? Bir günde 8 saat bulsa, 48'de odam bulan. Ha, 50'de değil. 50'de odam bulan. Bir iş gününde 50'de odam bulan. Bir haftada 350'de buraya. Hani de 80 bin odamla kısablan var mı? Kaç cevap gerekiyor? Ne iki yıl gerek var mı? Önce odam mı? Her kısım lan o şey glazok arkalı. Bir uzay hakikaten numaklı yer gerekiyor. Bizi bugün üstü sakılıp. Şunu şu odamla uzatmışsınız ki ne iki yıl gerek var mı? Ana kısablan. Ya yani bu narsaga bu narsani inobatga olibchi bizda endi shu mana olib borayotgan tashkil qilayotgan jarayonlarimizni kamchiligi xatolarini inobatga olib o'zlarga yana reja qilib oldikki keyingi bunaqa talablar tushgan paytda vaqtda demak o'shanga tayyor bo'lish uchun balki shu agentlikda shu fuqaro ketish xohishini bildirgan fuqarolarimizni yil davomida balki o'sha ro'yxatga olish jarayonini ya'ni o'sha bilim darajasini ham siz aytganingiz glazok emas balki shu agentlikka kelib masalan bir alohida joy tashkillashtirib o'sha yerda o'zi darajasini topshirish uchun sharoit qilib va o'sha darajadan talabdan o'tgan fuqarolarni ro'yxatga olib o'zi testga kirish jarayoniga tayyorgarlik ko'rib qo'yish rejasini ham o'ziga biz maqsad qilib qo'ydik hozir. Hozir Jamshid akani savolidan chetga chiqibdi yana. Qanchalik ahamiyatga molik deydi. Masalan, men mana Koreyaga bormoqchiman, ishlamoqchiman. Mening mana shu savollarga javob bilishim, kars tilida hatto bo'lsin. Kars tilida ham javob berdik-ki, 2 marta topdim. Meni mana shu savollarga javob berganim karslar bilan qanaqa muomalamni yaxshilashga yoki ishni juda ham yaxshi qilib ketishimga yordam beradi. Bu umumiy saviyani belgilab beradi savol emas bu. Masalan, konstitutsiya haqida savollar berilgan, konstitutsiya. Ya'ni yo'q. Falonchi bob bo'ldi. Bunga javob berdim. Yo'q, uni tushuntirib o'tdimki, u bizani tirsa. Lekin o'sha mana bu eng oxirgi savol ahamiyatga molikligi. U yerda o'sha men ishlab kelganlar bilan gaplashganman-da, ana bordi, stanok yoki xizmat ko'rsatishga. Xizmat ko'rsatishda ham qayerda ishlaydi? Mehmonxonada ishlash mumkin, yoki sartaroshxonada ishlash mumkin, yoki oshxonada, mana shunaqa joylarda ishlash mumkin. Xizmat ko'rsatish, mana shunaqa xizmat ko'rsatish sohasida ishlaydi. Unga, masalan, bu kishi mana o'zim ham ko'rdim, siz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak o'sha savollarni. Ahmadning necha, mayli, o'sha kim Ahmad bo'lsa ham, Ahmadning nechanchi yil o'lgani qay darajada koreys fuqarosi bilan mening muomalamni, aloqamni yoki yaxshi ishlab ketishimni ta'minlaydi. Mana shu savol ochiq qolyapti. Yo'q, sizga hozir javob berdilar boshqa. Saviyani bunaqa o'lchamaydi. Muntala haqida aytayotganlarda o'shani o'tib ketdilar. Nimaga pasiyib ketayotganingizni ko'rdim. Tushunib olyapmanmi? Tushunyapman. Lekin siz savolni o'z inobatga olishga harakat qilmayapsiz-da endi. Yo'q, bu nima so'z? Yo'q. O'zi asli muammo ikki tomonida ham bor. To'g'ri o'yinni jihatga ham bo'lsa. O'zi nima shoshilish bo'lganidanmi o'sha mana screenshotdan qarayman deyishda koreys tili bo'yicha savol deydi bu qasddan keyin boshlanasi o'shani boshidan talabgorni bilimini sinash uchun savol qo'yish kerak ekanmi shunga odamlanaman buni o'shaning uchun aytyapman biza bu o'zlarini qilayotgan ishlarni ham tanqidiy tomondan ham ko'rib chiqib bundan faqat minnatdor bo'lamiz bizga bildirilayotgan shu e'tirozlarni bu bizgacha yetib kelganidan chunki birovni xatosini birov ko'rib etmasa bu o'zini qilayotgan xatosini hech kim hech qachon yoki tan olmaydi yoki bilmaydi bu narsani o'shaning uchun mana shu xatolarni anchagina keyin qarardim hozir o'ylab qoldim shu savollarga qarab avval masalan ro'yxatga olinganda ham 120 000 kishi olingan bo'lsa shuni 90 000 bo'limiga o'tgan bo'lganda mana hozir shuncha savol javob shu narsaga qaramasdan yana 90 000 odam o'libdi o'sha ro'yxatda o'sha ro'yxatga olingan avval ham 90 000 odam o'tgan mana sizga tushuntirishyaptiki bir yilda 3 000 kishi ketadi
Tasavvur qiling, hozir 90 ming kishidan hali teskacha borsa, hozir ham ketib o'ldirdi, plan to'lasa teskar borsa, shu 90 ming odamdan 3 ming ketsa 87 ming tashkil etadi. Shuncha odam norozi bo'ladi. Men bekdan o'tib borganimda ham. Keyin siz o'zingiz bergan savolingizdan kelib chiqqan holda kvotalarni men kamaytiryapti, lekin ko'payishga harakat qilmayapsiz. Aynan shu saviyani pasli. Ha, uzr bo'lmasam kechirasiz. Yo'q, yo'q, uni. Ya, yo'q, tutadimadi. O'sha kvotalarning kamayganligi umumiy salohiyatni saviyani pastligidan kelib chiqqanidir. Koreya tomoni talab qilayotki, saviyasi yuqoriroq bo'lganlarni. Hozir siz aytganingizdek, biz qora ishchilarga yuborayotganimiz yo'q, haqiqatan ularni olgan ettigi ish orqali olgan bilimlarini keyinchalik bitta bizani sohamizda, bizani o'zingiz statsiyangizda ham o'shani ko'rib chiqdingiz, aytib o'tdingiz, o'sha bilimini betda imkon qadar ishlatishga. Lekin oddiy o'sha kollej va litsey bazasida, mayli 100% demaylik, hatto 70% ma'lumoti bo'lmagan odam qanchalik keyin o'sha yuqori texnologiyadagi stanoklarni ishlaganligi, etda ishlaganligi, keyin betda ishlatishini kafolatlaydi. Hozir endi bu yana hozir siz yana o'shanga qaytishingiz. Ularga umuman aloqasi yo'q. Hozir shunday masalada shunday bildirmasini aytsam. Men shanba kuni ertalab menga telefon bo'lyapti. Bir tanishimiz, bizdan yoshroq yigit, shu yerda Koreys mashhur bitta kompaniyani vakilligi shu yerdagi vakolatxonasida ishlaydi. U ham shu kimlargadir o'sha Koreys tilidan tez bo'ladi deb oldindan prognoz qilingan, shunga tayyorgan qilingan, shunga borib o'tirgan ekan u. Menga telefon qilib, bu Koreys tilidan nima ekan bu test? Bu test boshqacha nima bo'lib ketyapti-ku? Bu savollar qanday olgansiz, javoblar olishimiz kerak. Hozir bo'lmasam deydiz, falon odam hozir mana bu yerda taqdirlar bo'lyapti. Men aytdim, uzr dedim, men dedim, shunday bahona qildim, men aytdim, Toshkent shahrida emasman. Men viloyatda mandim. Nima qilyapsiz? Bunda o'sha odamlar faqat Koreys tilidan deb o'shanga tayyorlanib ko'rib, o'shanga kerak bo'lsa odamni ham yollab tayyorlab qo'ygan edi. Bu narsa shu tomondan ham ozgina nima bo'ldi. Mana shu tomondan ham ozgina oldinma oldi deb hisoblayman. Hamma nimani bu mana Ulug'bek Bahodirovich ham tan olyapti, kamchiliklar ham bor, lekin buni yaxshi tomonlari ham ko'rdi bu narsani. Kamchiliklar ham bo'ldi albatta. Siz yerda o'tirgan agentlik xodimlari ham uzr o'tirgan bo'lgan ham jurnalistlarni bizga savol berayotganlarni dushman sifatida qaramaslik kerak. Avvalo mana shu matbuot anjumani tashkil qilinganligi ochiqligi uchun katta rahmat. Lekin bu yerda ham savollarimiz ko'p, vaqtlaringizni olib qolayotgan bo'lsak ham savollarimiz ko'p. Sizlarga dushman emasmiz, xalqni gapini, odamlarni gapini yetkazyapmiz. Endi sizni javobingizga keladigan bo'lsak, mana shu qilgan o'liklar, firibgarliklar, odam oldindan yollab qo'yish holatlari bo'lishi oldindan ma'lum edi. O'zbek ayrim xalqimiz, ayrim yurtdoshlarimiz xos bo'lgan holda qanday qilib bo'lmasin o'shani keltirish uchun Chinozdagi topiladigan oylik bilan O'zbekistondagi topiladigan qancha farqi bor. O'shaning uchun nafs har narsaga yo'llaydi. Lekin mana shu tanish topib qo'ygan 90 ming ichida 3 ming, 4 ming maksimum oladigan bo'lsa, mana shu qalam qasamlarning dastiga qolgan 87 ming, 84 ming yoki 85 mingta odam jabr ko'rishi kerak emasmi? Mana shunga javob bering. Nima uchun Koreysdan qaysi bir madhavalardan tanishi bor, tilini biladigan odamlar bo'lsa, tanishini topgan bo'lsa, refter bilan birga o'tirgan bo'lsa internet kafeda, nima uchun faqat shu tilni o'qigan oddiy bular qimmatlarga bilmaydigan odam jabr ko'rishi kerak? Mana shu narsani hisob qildim. Siz 3000 bu qalam qasamlar 3000 bu yerda 87 ming deyapsiz. To'g'rilar. Bu nisbatni qayerdan olyapsiz? Xo'p, siz hammasini hozir o'xshamaydi o'tirib internet kafeda o'tirib o'sha ma'lumotni sizdan qayerdan olyapsiz? Ma'lumot bor uchun ma'lumot telefon qilishyapti. Bizga deydi, Karsinni o'qituvchisini mantiq kutib o'tirmasa yuklanyapti o'zi. O'zing tan olyapsiz. Uch oylik chiqdi. Bizlar yotdi, mana kelishib o'qituvchi olib kelib qo'yganmiz. O'sha Karsinni dars qatnashyapti shu aytganingizdek, yillar ham bor bo'lib.
Şöyle bir şartlarsa bir şey yapıp yapmış. Bunun nasıl masada çıkardın? Mesela bana Fukat Bağım'a baktı, bir tane var, test bir tane bu şeyde. Kariyerlerin bir merkezi var Fukat Bağım'a. Şuna kadar kanak atıp, merkez kılıyor. Dolayısıyla hemen yok edilmiş. Nazaratın bir şey etmiş gereği demek şuna, değil mi? O şey yok edilmiş olmasa, o şey 87.090 bin birinci ularını yuvarladıken testten aldın, topik 1 yok, topik 2 derecesi boyunca yuvarlaştan aldın. Bakın bir de uşan hafı test üstü geldi gerekti uşan. Kameranın nazaratı da başlasın. Onu işitken o şehirde kameralarla düzeltilirken sen oldu uşan. Ne kadar? Ben uşanım da fakat bu ağda tatlının yanında gidi. Uşan kameralar düzeltilir, bunu hafı test üstü geldi. Bakın şuna kadar yanını kodlaş gireyim. Ya oşe jarayon, oşe agentliği tamamen tashkillashtirilib ve kareis tamamen nazorat kılıp utkızıladığı oşe jarayon. Oşe jarayonni hozir mana ikkita joyda tashkil qilinadigan bo'ldi. Bittasi o'sha Furqat bog'ining oldida ketayotgan manzilda va ikkinchisi mana agentlikning binosida. Bu ham bo'lsa o'sha mana 17-yildan boshlab bu yangi reja bo'ldi o'sha kare tomonidan. Yani o'sha turli xil korrupsiyalarni oldini olishga qaratilgan ularning ham bir harakati bo'ldi. Ki o'sha katta testlarda o'zi shu juda ko'pchilik guvohi bo'ladi bu narsani. O'sha viloyatlarda masalan 15-yilda 5ta viloyat, 15-16-yilda 5ta viloyatda tashkil qilinib, o'sha yerlarda o'sha o'quv muassasalarining binolarida tashkil qildik, buni bilasizlar. Ana o'sha yerlarda ham şu derecegeçe borlu ki o şiddetliği yeni bir aynen bir falan çemez. Lekin o şey bize iltimas kılıp o şey cerrahında nazaratçı sıfatı da katnaşı bir iş için cevap veren mütesadde o şey nazaratçılığa bu nersege ne dedi uzun hissesini koşken halde şu nerselerini kareyanı tam adından kegen mesul hadimlerin arası da aldı da şu nerseni korsettirler. Bu nerseni cerrahlarını korgenden ki elbette bana hazır sile tam adından mas, kopçiliği tam adından agentliğe işansızlığı cüdeyem ko. Ve halen ki bu ne kadar şu vaziyetleden korup durgen halde kareyedeki hamkorlayan işansızlığı geçe bari. Borishga şu bir qanaqadir bir yo'l ochib beryapti. Lekin ertaga bu narsani biz qo'llab-quvvatlamaymiz, lekin yo'l qo'yib beraversak bu memorandumni bekor qilinishiga olib keladi. Endi qachondir bir chek qo'yish kerak. Yana qaytib tan olib aytaman. Kamchilik, xatolik bor. O'shani inobatga olib ham bu jarayonni uzaytirib ertaga mana bo'ldi atelab qildi. To'g'ri, atelab qilingani qanaqa? O'sha halidagi holatlarni oldini olish yuzasidan bo'lgan. Mana hozir tashkil qilingani o'sha oldingi bo'lib o'tgan testlardagi ma'lumotlar, o'sha test savollarini o'sha manbadan o'sha Koreya Respublikasining o'sha tashkilotni saytida ochiq holda qo'yilgan, o'sha manbadan olib qo'yilgan. Hakikatte sizler bildirirken itirazıyla hakkani, haklıysa aldığından bize şu malumat vermedik bu narsayı. Bu bize hatalık fikirdi. Lekin bu şey, eğer bunu yan verirken de bu narsanı mesela bize atıyla vermedik emez. Bu narsanı hakikatte verişimizden kere bulgen. Lekin şu kemçiliği yok koyduk. Şu kanaka savalla çüş kere çüş mümkünlük. Bunun yerine vakti zıklı giyen bize karşı işle. 2017-yilda 3 yilga shartnoma tuziladi. 3 yildan keyin yana 1 yil 10 oyga uzaytirish imkoniyati bor. Qolib ketganlar ham bo'lyapti nima? Endi mana hozir bugungi kunda o'sha Koreya tomoni bizaga maxsus dastur orqali bu ma'lumotlarni yetkazadi. Borgan sari ko'payish Вы слушали внимательно предыдущий вопрос, он отвечал на эти вопросы. Чего повторяться? Дискуссию устраиваем тут. Конкретно что будут делать? Umuman keyin shunaqa savollardan o'tgan odamlar bo'lgan ekan, ularning masalasi nima bo'ladi?
ayam istimoltar bakladı, ayrım koydalanmıştılar, orada bir korkanış gerek, hazırdan da sağlar, korkanış gerek diyen tasıklı. Yok, bu nersen hemen bu soruyla ilgili şimdi cevap veremem. Mesela bu şu aldın ki teşkil kılınken şu cerevinle utkerlerin malumatları saklanıp kalırlar. İkinci savolum, mesela 20 adta savol verilirken, o şey 20 adta da niştasını doğru anamsa, niştası utken soplanır, niştası doğru yetişir gerek yanında. Çünkü böyle ayrımla, mesela Gapur John, Şakir John, Usakıs'ta doğru yetişir, ben utorma gerekken. Koyup Furkan John'a 19'ta savolge doğru yetişir, ben utorma gerekken. 20 adta da 20 adta yetişir gerek mi? Ya bu malumat o xohlovchiga ko'rinmaydi ku, qattan bilishdi bu. O'sha ko'rinadigan ustozimiz. Bor, bor, biz nima qanaqa qildik? Hozir masalan jarayondan o'tgandan keyin o'ziga shubha tug'dirgan farqi yo'q, kim bo'lsa qat'i nazar, bizda bu bazani o'chirib bo'lmaydi, kelib o'shani ochiq oydin bizga ko'rsatib, tushuntirib, daje kerak bo'ladigan bo'lsa, nohaqlik bildirilgan taqdirda ham shu yerda biz tayyormiz, shu bu fuqaroni ha. Endi o'sha testni o'sha orqasidan o'sha narsani chiqyapti, shu orqasidan biladi. Biz shunga tayyormiz o'shani. O'shani ko'rsatamiz. Ha, buni qilamiz, aytolmayman-ku bu. Tugashi bilan bu narsani ma'lumotni ko'rish. Hammasi qanaqa sizlar ham ko'rishingizlar, biz sizlarni agar dushman deb ko'rganingizda bilmayman bunaqa ochuvlikni yoki alik kallani kundiga qo'pol bo'lsa ham kallani kundiga qo'yish bo'lmas edi. Shu narsani shu haqqoniyligini nimaga harakat qilayotganimizni shu yetkazaylik degan maqsadda shu narsani biz tashkil qildik. Konette ettim ki bugün aç koyuldu. Fakat bugün. Ay kim? Ama akıllarlar hakkında. İslam'ın gereciliğin helalimiz var ikken. Kim? Uçak telegram tamamlarında yan kalkıl anoracı. Avuzlarına yolu oyan kolatlar var ikken. Akıllarlar hiç belki şu. Ne fakat ben fikrim bu kumçilik fikri yapıyorum. Şu da kubur masabası bu yaptı anoracı. Tavar veriyorken odamlar gibi. Mesela o çavada utanmıyorken bize, yok ki o gün parol kırmıyorken bize, yok ki yani nimadır bize, şu gayet liniyada, çünkü telefon kuradırken bize, yok ben bilmiyim ama hiç nasıl bilmiyim ben diyen narsalı bu yoktu ki, ismi şarkını aykmaydı, yok ki mesela umuma işim edilmezken korkoş kuvvetleri bu yoktu, bunge oraya nisbatan en çoğra kuramızda ismi nimadır soru gendiyem, nizdan bu içe bize gem okunyemez, nizdan bu içe bize gem okunmazdı baytardı, peki mesela savolingiz uchun, e'tiroringiz uchun katta rahmat. Endi bu bizani operator, mayli, bu operatorlar bizga o'sha shartnoma asosida birgalikda yordam uchun jalb qilgan call markaz hisoblanadi. Bu call markazi operatorlari bu ham shunga oldin bir narsani oldini olish maqsadida qilingan, ya'ni oldinlar ko'plab bizga e'tiroz murojaatlar bo'lgan. Agentligiga to'g'ridan to'g'ri shu bo'limlarga telefon qilganda o'sha bizani xodimlarni faoliyati xuddi shu operatorlarning ustidan hozir e'tiroz bildirasiz-ku. Bizani xodimlarning ustidan ham shunda e'tirozlar bildirilgan, javob bermaydi, telefon ko'tarmaydi, zaynit bo'ladi degan. Shuning uchun tunu kun ishlash maqsadida murojaatlarni qabul qilib, o'sha murojaatlarni bizga keyin yetkazish maqsadida shu call markaz tashkil qilingan call markaz bilan biz hamkorlikda ish olib boramiz. Bu yerda endi bu call markazdagi
operatörler fakat gene bu agentliği bilen işlemiydi, başka teşkilatla bilen işliydi. Lekin bizge ajratilgan operatörler bu. Yani o şey bizge kelip tushadigan murojaatlarni kabul qiladigan operatörler. Bularni bize oldindan şu qanday savol bo'lsa, qanaqa javob berish kerakligini tushuntirib o'tganmizda ve doimiy ravishda qo'ng'iroqlarni javob bera olmaydigan darajada bo'lsa bizga yo'naltirishadi. Hattoki shu xodimlarni shaxsiy uyali aloqa nomerlaridan berib qo'yilgan shu murojaat qilgan fuqaroni norozi qilmasdan xuddi siz hozir e'tiroz bildirgandek holatlarni oldini olish maqsadida ham qilganmiz. Lekin endi bu holat mana bo'ldi deyapsiz. Haqiqatda Telegramdan men o'zim ham eshitdim bu tarmoqdan aylanayotgan bu bunaqa yozib olingan ovozlarni. Endi buni ham chorasini biz qanaqa ko'ramiz? Ya'ni o'sha operatorlarni shu qattiqroq ma'lumotga ega qilish kerak. Murojaat vaqtida berilayotgan savolga to'liq javob beradigan darajada. Yo'qlayotgan davlat Yani bu bo'yicha biz bo'lmasa o'sha kol. Ha? Kol markazining. Ha, bu kol markazining. Sizning savolingizga javob beraman. Demak, bu muammo javob beradigan bo'lib qo'yish, bu muammo shaning. Sababi nima ekanini bizda bu bor. Bu kiritilgan qo'ng'iroqlarni diniy deb o'ylaymiz. O'sha limitidan oshib ketsa, kiritilgan qo'ng'iroqlar o'zlaridan o'zlari avtomatik ketaveradi. Bu operatorlar, mijozlarga, fuqarolarga javob berayotgan jarayonni qiyinlashib ketgani sababi hamma g'azabda, hamma jahlda, hamma yomonlikda ularni o'ylashadi. Juda ham ko'p so'kishlar ishlar. Sanda qildinglar, ketdi. Şunlar, operatörün şu sebebi, ulayam nervidir, ulayam qo'ng'iroq qilgan odamlar juda ham g'azabda bo'lishadi. Ularni tinchlantiraman. Yoki shu reglament bo'yicha javob berishlari shart. Agentlar bilan shartnoma tuzgan. Shu shartnoma asosida reglament tuziladi. Reglamentni kiritilgan shu narsa. Agar reglamentda isminglarni aytiladi, o'zgartirgan bo'lsa, o'sha isminglarni aytadi. Isminglarni aytmaydi, raqamni gapiriga desa, raqam gapiradi. Ular toza isbotlaydilar. Sina, nizom deyotganda, ular 505-chi nizom ichki o'sha call center ichki nizomni aytadi. Lekin nima bo'lganda ham, hozir bu qizni o'g'ri e'tiroz bildiryapti. Juda ma'nosi joyida bo'lish kerakda. Bu masala nafaqat sizlar bilan to'qnash kelyapti. Bu ommaviy axborot vositasi kunida ko'plab marta bunaqa muammolarga duch keladi. Aziyat chekkanlar shundan fuqarolar eng qo'yur. Fuqarolar ikki marta. Ular har qanday g'azab bilan murojaat qiladimi, nafrat bilan murojaat qiladimi? Sizlarga o'sha vazifa shartnoma sizlar bilan kelishildimi? Sizlar o'shani azo etishlar kerak. Nafa reklamalar o'tib ketdi, tugab qoldi, texnik sabab bo'ldimi, boshqa bo'ldimi? Buni masalan chetdagi odam bilmaydi-ku. Siz sohaning odami bo'lgan uchun bilasiz. Masalan, umayli uzilib qolganki, texnik reglament nimasi sabab bo'ladi. Lekin muammo masalasi-chi? Bu masalan sizlar hozir ularni aytishlar bo'yicha uzrim. Sizlarga masalan o'sha informatsiya baskalarni yetkazib berilmagan bo'lishi mumkin deb aytdim. Mana shu jarayonda 5 kunlik jarayonda. Lekin informatsiyaga sizlar baskalarni ega bo'lmasanglar, bevosita migratsiyani o'zini vakillariga bog'lab berish imkoniyatingiz bor-da. Bu hozir jamoatchilik bilan ishlash yo aholi murojaatlarini qabul qilish uchun bu holatlar yangilik emas. Hozir sizni o'zingizni oxirlashingiz hech qachon anaqa asosli deb bo'lmaydi-da demoqchiman. Baribir o'sha Telegramda aytilayotgan holatlar, o'sha yozilgan ovozlar haqiqatdan asosli e'tirozlar-da. Bu bilan hozir biz nazar jurnalist bildirgan e'tirozga sizni nima javobingizni talab darajasida deyolmaymiz-da. Biz mayli jurnalistmiz, biz tushunishimiz mumkin, lekin oddiy fuqarolarga, o'sha sizga umid bilan qo'ng'iroq qilganlarga bu izohlaringiz hech qachon asos bo'lib o'tmaydi. O'sha nuqtai nazardan sizlar migratsiya agentligi bilan qilingan shartnoma shartlari nimalar nazarda tutilgan, qanday majburiyatlar bor, o'shani hatto to'laqonlik his qilmaganliklardan bu dalolatda. Oddiy shu narsani o'zi ham odamlar orasida qancha ajiotaj bo'lgani o'sha Telegramda ovozlar aylanishi sabab bo'ldi-da. Mayda narsa deb qaralmaydi-da, aynan fuqaro bilan muloqot.
sizga umid bilan qilgan muloqotga unaqa xabar berdi. Bu birinchisidan, ikkinchisidan keyin mana hozir Telegramda o'sha sharhlar mana hozir keltirib o'tishdi. Bir qancha misollar. Bu odamlar orasida juda katta ajotaj ko'tarildi. Men demoqchiman, mana hozir o'sha saytlarda chiqqan havolalar boshqalar bo'yicha sizlar hozir mana shu matbuot jumanini tashkil etdinglar. Vaholanki, sizlardagi jarayon buzilishi 28 martdan boshlab kuzatilgan ekanda. Nima o'sha 28 martdan boshlab kuzatilgan bo'lsa, masalan, migratsion uz saytini o'zi orqali bir nima chiqish qilib qo'ymadinglar. Masalan, odamlar ham baribir ro'yxatdan o'tish uchun o'sha orqali kirib boryapti, to'g'rimi? O'sha yerdan kirib odamlar o'zini sal bosib olardi, misol uchun texnik nosozlik yoki qaysidir jarayonlar muammo bo'lyapti degan ma'noda. Boshda 28 martda boshda shunaqa e'lonlarni hozirgidek bergan izohlarni o'sha yerda fuqarolar uchun ham kiritib qo'yilganda, balki hozirgidek mana bu bahs munozaralar, e'tirozlar uncha uchib ketmasdi-da. Masalan, ketma-ket o'sha saytlarda ketma-ket materiallar chiqishiga sabab bo'lgani ham birinchidan kal-sentr orqali bog'lanib mutaxassisdan fikr olinmagani yo o'sha bog'lanib ulgurilgan mutaxassislar ham jo'yali bir javob bera olmagani deganda, o'sha endi bu sayt bo'ladimi, bloger bo'ladimi, u baribir o'shanga nima haqqi bor aniq aytishga. Balki shu mana shunday holatlar yuzaga kelayotgan paytida o'sha vakolatli organ bo'lsa, mas'ul organlar bo'lsa, o'sha o'z vaqtida o'sha bayonotlarni berib tursa, jurnalistlar ham o'shanga nima qilib, havola qilib turib, odamlarga bir mazmunli informatsiya yetkazib turadi va odamlar orasida bu qadar vahima ko'tarilishiga asos qolmasmi deyman-da. To'ppa to'g'ri, e'tirozlaringiz juda ham to'ppa to'g'ri, lekin biz harakat qildik, har bir endi buni bu jarayonni nazoratini ustida ham mas'ul xodimlarim ham o'zim ham harakat qildim, ustida mana shu hech qayerga qimirlamasdan boshqa ishlarga ham chalg'imasdan, chunki bu jarayon siz o'zingiz aytayotganingizdek shu xalqimiz bilan bo'layotgan jarayon. Bu xalqqa shu har bitta qilayotgan harakatimizni noto'g'rilikka olib kelmasligi uchun, demak, o'shalarni ularda bo'lgan xohishni ham qondirishga harakat qilamiz. Har bir texnik nosozlik bo'lgan vaqtda biz e'lonni joyida chiqarib turdik. Texnik nosozlik bo'lyapti, ozgina sabr qilinglar yoki 1 soat yoki 2 soat daje hattoki soat 15:00 da yana qayta ishga tushadi deb bu ma'lumotlarni berib turishga harakat qildik bu narsani. Iloji boricha harakat qildik. Va endi kelajakda aytdim-ku, bu har bitta xatoning ustida har bir o'sha xatoga qarshi tegishli choralarni bu ko'rib borishlik bu bizning vazifamiz, bu mening va'dam ham bo'ladi. Odamlarimiz shunga da gap topishdi fuqarolarimiz. Mayli, qanday bo'lsa ham fuqarolarimiz haq. Lekin shunga ataylab to'xtatsak, yerda ataylab qo'ysak. Shunchalik izohlar, e'lonlarni bersak, e'lonlarimizdan qanday bo'lishi. Qarang, xalqda har bir narsa deb bo'lmaydi-ku, ma'lum holatlar, bizlik ma'lum savollarni ma'lumotlar talab savollar tushishi ham ijtimoiy masalaga tushadi. Okulayken şerzinin kuvveti, imişlerzinin kuvveti, bilmeyemiş ki bana sorularını şu, planetör sorularını şu tüzüşten maksat, agentliğin maksadı, 90 bin kadar da okulu mükemmel ediyoruz. Gidince bir 5 bin, 3 bin gibi düşürüz. Ve şu herhalengen odalarda herhalde cümlemiş. Ben şuna da tüs verişke hop geliyordu bu. Haydege ben çünkü halk için Moskova okulayken şerzinde şu payda hop koyuyordu. Albatta. Juda ham ko'p. Bu haqda ochiq oydin yozishyapti, hatto murojaat raqami kodlarigacha yozishgan. Mana shu narsalarni oldini olish uchun bitta taklif bor. Agar innovatsiya osalarsa, undan ko'rasizlar balki. Albatta. Universitetning Toshkent shahridagi filiali bor. Filialini imtihon olish jarayonini bir o'rganib ko'rsalaringiz. Bu ham Koreyanik. O'z ko'rgazma savdolarining binosida shu bitta patok kirishimizda manimcha 600 ta odam kiradi. 600 ta odam hech qanday hech narsasiz pasportni bilan kiradi. Hattoki qog'oz ruchka hamma narsa ichkaridan chiqadi bo'ladi. Shu ma'lum vaqt beriladi, shuni yechib qo'lini shundoq ko'tarib turadi. Bu koreyalik sistemlar. Xodimlar, koreyaliklar O'zbekistonga hech kim aralashmaydi. Koreyaliklar imtihonlarga joyida
Joyda kanalga solib pechatlab, shu 3 kun o'zida katta sonliqdan uchib ketishadi. Deylik, O'zbekistonliklarga, agentlik xodimlariga shu qadar shubha bo'layotgan ekan, balki mana shu tajribani o'tkazish yoki ular tarixda mutasaddiq organlar jalb etib, mana hukumat o'rtasida qandaydir taklif qo'yiladi. Mana shu shaffofroq imtihon mexanizmini kiritish kerakdir. Online rejimni kiritishdan maqsad bolalar og'irini yengil qilish bo'lgan. Toshkentga kelish, viloyat markaziga borishni oldini olishni xohlagandirsizmi? Lekin bunaqa aks ta'sirlari ham avj olib ketyapti-da. Mana texnik tomonini hal qilish imkoni bo'lmasa, sayt yana masalan hozir bir kungina ochiq bo'lsa, 90 mingta odam yana yopilsa, yana qolib qolish ehtimoli bor. Mana shu taklif sifatida o'rgan ko'rsalaringiz, bo'lmaydi. Ikkinchi, buni ikkita xodimlarimizga o'tishdi. Internet kafedan yoki bir kars biladigan odamlarga telefon qilishdi deb. O'sha murojaatlar yozib olingan. Telefon ismini biladi. Mana shu bu jinoiy holat hisoblanadi. Qonunchilikka binoan kimda mana shu holat bo'yicha tegishli organlarga xabar berildimi? Siz aytdingizki, prokuraturadan ham chaqirtirdim deb kelmadi. Men bosh prokuratura rolini nashrdan kelganman. O'qigan Kirgizistan sudi bosh prokuraturasi nashr hisoblanadi. Bizdagi ma'lumotga ko'ra, bizga kelgan ma'lumotga ko'ra, agentlikdan kimdir noma'lum ular kimlargadir telefon qilib, ovora bo'lmanglar, ro'yxatdan o'tib o'tmanglar, jeton ro'yxatdan o'tsa, shu jeton $800 o'shani to'lasalar, avtomatik o'tasiz, ro'yxatga o'tishlari shart emas degan narsa ham ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib hamani o'zini gruppalari bor, Telegramda o'zini tanishlari, hamkasblari, blogerlarni gruppalari bor. O'sha gruppalardagi ma'lumotni ko'zi Anjondagi bitta odamga, shu ro'yxatdan o'tolmayotgan sakratik turgan paytda, o'sha Anjon va Namanganda kimlardir shu ishlamayotgan saytda ro'yxatdan o'tkazib bo'lgan. Qanday o'tkazib bo'lgan? Boshqa bir o'tkazib bo'lgan, ro'yxatdan o'zini o'tolmayotgan. Mana shunaqa holatlar ham bor-da. Ya'ni yashda faqat xalqdan tushib qolganlar ish kerak emas. Agar shu shubhaga sizga telefon bo'lgan bo'lsa, telefon bo'lgan bo'lsa, prokuratura chiqsa, xabar berish kerak. Albatta. Jinoyat ishi ishlayapmiz. Andisha ishi kerakmi? Va kelgan manba deylik menga telefon qildi. Qarayki dedi, $800 berasan, ketasan. Nima qilaman? Ketishim aniq ekan deyman. Odam ko'p, shuni beraman. Kimga berasiz? Nimaga berasiz? Yo'q, mana shu ishtor joyi ma'lumda. Men harakat qilaman, gapingiz bo'lib qo'ydimki, mana shu joylarda sayyor qabul o'tkazilayotgan. Mana hozir men sizga yana bir narsani aytaman. Mana shu jarayon boshlashimizdan oldin shunaqangi bir gap so'z ketdiki, har bitta o'sha jeton deb ataladigan xalqimizda, jeton deb ataladigan bir o'sha testga kiruvchi ruxsatnomani jeton deb atalganda endi. Har bir jeton uchun boshliqqa narxi demak $300 degan narsa keldi. Mana o'zimgacha keldi bu narsa. Sizga $300 yig'ib berish kerak ekan degan. Bu qaqqa sig'adigan gap. Agar $300 yig'adigan bo'lsam 90 mingta odam, 50 mingta odam, 1000 odam deng. Men nima qilaman bu yerda ishlab? Bu umumiy daromadni olib men bo'shab ketganim yaxshi emasmi? obro'sizlantirmoqchi bo'layotgan odamlarga qarshi kurash kerak. Endi o'sha Telegramdan tarqalgan xabarni istoshningiga yetib borish iloji bor. Surishtirib, mana shu tagidan bu ma'lum xabarni falonchi tarqatgani, lekin bu masalan xuddi ana qoradoshlarga 21 mart kuni qoradoshlar bomba kiritildi. Qo'rqmaydigan bo'ldi deb uzoqdan aniqlashtirgan. Xuddi shunday mana shunaqa gapni aslida ijtimoiy tarmoqda tarqatilayotgan gapni o'sha prokuraturaga ichki ishlarga topshirilsa, skrinshot sifatida ular shug'ullanib, mana shu natijasi haqida xalqqa berib turilsa va bu jarayonda agentlik ishtirok etmaganini aytilsa, sabablaringiz yorug' bo'ladi. Aytganingizdek, bu jarayonni, bu bizga kelib tushgan ma'lumotni bizga taqdim qilib, buni chorasini ko'rishni so'rab murojaat qilib bo'ldik. Undan tashqari mana ishlamayotgan paytda registratsiya bo'lib qoldi qatandir deyapsiz. Dastur shunaqa ishlanganki, har bitta fuqaroni qaysi kuni, qaysi soat, qaysi soniyada murojaat qilgan o'sha dasturga har bittasi rus tilida aytganda fiksatsiya bo'lgan. Bu narsani biz o'chira olmaymiz, to'g'ri. Buni o'shaning uchun u
oldingi xatolarimizni ham oldini olish maqsadida, mana shunaqa tuhmatlarni, uydirmalarni oldini olish maqsadida bu narsani ham chorasini ko'rganmiz. O'shaning uchun kasb etganimiz o'tmaydi, bu sizga aniq ma'lumot sifatida aytmayman, taqdim oddiy odam bunga ishonadi. Jurnalist nima qiladi? Buni surishtiradi. Albatta, albatta. Endi degani surishtirish kerak. O'shaning uchun sizga ma'lumot uchun aytyapman. Bunaqa gap juda ko'p. Taqdim. Lekin oddiy odam jurnalistika o'qimagan, axborotni to'g'ri noto'g'rini ajratishni bilmaydigan odam shunga o'zi ishonmaydi. Bu xalq norozi bo'ladi. Yani o'shaning uchun har bir uchrashuvda yo seminar bo'ladimi, yo leksiya bo'ladimi, yoki sayyor qabul bo'ladimi, men o'zim shaxsan shu iltimos qilamanki, bizani odamlarga, bizani xalqimizga. Bizani xalqimiz sodda haqiqatda ishonuvchan. Masalan, biz har doim aytamiz, qanaqa kimda nima savol bor, iltimos, birog'iz, birog'iz 7 tam 9 ta raqam terasizlar. Shu raqamni terib, shu mutaxassis bilan bog'lanib, o'shani maslahatini olinglar. Yo'q, nimaga tashqaridan kimdir o'ttigilib anaqa qilmaydi. Ke, menga falon so'm bergan, miqdorda o'sha pul bergan, men senga xalq beraman, men to'g'ridan to'g'ri boshliqiga yoki agentlarga bilan tanishman degan. Unga ko'pchilik ishonib ketib qoldi. Yana o'sha boyga yetib o'tganim. Shu darajagacha borishadiki, shu yerga kelib, olib kelib, hozir to'xtatib. Yana o'sha. Endi shuni harakat qilamiz o'shanga qarshi choralar ko'rish. Несколько было дел, которые действительно были раскрыты благодаря тому, что вот мы вовремя дали информацию. Именно потому, что бзанном за сотки, эти хакикатта у нас на нас бумаги, у нас, конечно, чего он зорды яхом да на нас. Я на нас. Кетки интернет пиар, а хотя бы он мог там были. Кетки у нас там уходим загадать. Narsa yo'l qo'yadi, qonunda shu narsa belgilab qo'yilgan. Jinoyat protsessual kodeksida 8 ta yoki 9 ta asos keltirilgan o'sha jinoyat ishi qo'zg'atish uchun asoslar. Shulardan bittasi ommaviy axborot vositalarining jinoyat to'g'risidagi xabarlari. Mana o'sha sizlarning xabarlaringiz asosida kerak bo'lsa, sizlarning xabarlaringiz asosida jinoyat ishi qo'zg'atilishi mumkin. Shunga haqli o'sha surishtiruv organlari. Shuning uchun hech sizni nima aytsiz bundaylarga qonunga mos gap emas mana bu bizani kasb etganimiz yo'l qo'ymaydi degan gap bu kishi bosh bu kishi bizada real fakt bo'lmagani uchun sizlarni yorita olmaymiz o'sha ma'noda aytdi lekin prokuratura hozir kiber preступлениеler bo'yicha adliya bormi prokuratura o'shalar o'sha telegram boshqalar o'zidagi oxirida man o'sha murojaatim bor sizlarga. Qarz ikki qo'ldan chiqadi deb bizani o'sha ota bobolar yetishadi. Bizani maqsad o'zi nima? Har doim shu narsani harakat qilib kelganmiz. Biz qanchalar maqola tayyorlamaylik, qanchalar videorolik qilmaylik, qanchalar eshittirishlarni sizlarning yordamingizda tashkil qilamiz shu narsani. Har doim qanchalar ko'rsatuvlar tayyorlashga harakat qilmaylik, bu narsani shu nima uchun shu bu yerda biz o'zlarini nomma oqlash emas. Avvalambor xalqimizni, bizning fuqarolarni ma'lumot bilan demak, to'yintirish deb aytsa bo'ladi. Shu narsani yetkazish har doim aytaman. Boya
yetib o'tyapsiz. Haqiqatda chet elga ishga ketaman deyotgan inson, men kelgan har bir fuqaroga, har birtasiga shuni yuzlariga aytaman. Yaxshi kunidan ketyapti emas. Bu narsani tan olamiz. Kimdir o'sha kamchiligini to'ldirish uchun, kimdir bir ortiqcha bir qurilish qilish uchun, yo to'y hasham qilish uchun albatta. Tezroq o'sha daromadni olish maqsadida. Lekin o'sha bizani davlatni siyosati talabi maqsadi shundan iboratki, bizani fuqarolarni o'sha qaysi mana Koreyami, Yaponiyami, o'sha davlat bilan rivojlangan davlatlar orasidagi davlatlar. O'shitki borib, yangi texnologiyani o'rganib, o'zimizga qaytib kelib shuni qo'llash. Maqsadimiz shu. Unda ikkinchi darajalisi o'zini shu moliyaviy tomoniga bir yordam bo'lish. Lekin bu yerda bu ishni mana shu jarayonni tashkil qilishdan maqsad men ochiq oydin aytaman bo'ldim yoki meni yoki bu yerda ishlayotgan xodimlarni maqsadi bundan daromad topish emas. Bu yerda o'zimizni yana qaytarib aytaman. Nazoratni kuchaytirilgan, choralar ko'rilgan, kimdaki qandaydir fakt bo'ladigan bo'lsa, uni darhol yetkazilsa, buni chorasi menga nisbatan bo'ladi. Xodimga nisbatan bo'ladi. Buni chorasini ko'riladi. Bu kafolat. Lekin endi bunaqa uydirma tuhma deb ham ayta olmayman. Ma'lumotlarni haqiqatda tarqatish bu kimlandir bizning daromadini qisqartirib yoki to'xtatishga sababchi bo'lmasa deb hozir. Shularni ham bir xatti-harakati bo'lib chiqyapti-da. Endi shuni ham o'shaning uchun sizlar bilan shu har doim ishlab kelgandek, keyinchalik ham shu bizga sizlarning yordamingiz nimadan bor? Bizda sizlar o'zingizga qanaqa yetkazish yo'lini juda ham yaxshi bilasizlar-da. Sizlar bizga yetinglar, biz ma'lumotni ochib, bekitmasdan hamma kerakli ma'lumotni beramiz. Va biz sizlarga bergan murojaatimizni ham shu xalqqa yetkazadigan qilib, biz o'zimiz ham harakat qilamiz. Bitta narsani tushuninglar, respublikada bu tashkilot bitta hozir. Mana endi shu Vazirlar Mahkamasining qarori chiqdi, prezidentimizning qarorlari chiqdi. Bu tashkilotga, vazirligimizga, strukturalariga o'zgartirishlar kiritildi. Buni hozir har bitta viloyatda kerak bo'ladigan bo'lsa, har bitta tumanda ochiladigan qilib bu harakatni hozir boshlaganmiz. Bu ham nimaga o'sha har bitta joylardagi qaysidir bir qishloqlar bor haqiqatda. Bitta qishloq Surxondaryoni oladigan bo'lsak, qaysidir bir Uzun tumanimi, Dinovmi, undan shu Termizga kelish uchun menimcha Samarqandga tez yetib keladi. Shularga ham ma'lumot yetkazish. Bundan tashqari bizani o'zidan Mehnat vazirligini har bir tumanda bandlikka ko'maklashish markazlari bor. O'sha yerlarga ham biz harakat qilamiz, ma'lumotlarni yetkazib qo'yib, agar savol bu qiziqtirgan savol tartib, qoidadan so'raydigan bo'lsa, shularni tushuntiringlar. Bo'lmasa bizaga to'g'ridan-to'g'ri ulab beringlar yoki nomerimizni beringlar. O'shaning uchun bu o'sha hozir mana sizlardan keyin bu yerga yig'ilganlar ham bor. Hozir har doim biz harakat qilamiz shuni to'g'ri tushuntirishga. Lekin endi yuqorida aytib o'tganimdek, bu narsadan biz hali shu yerda ishlaydigan bo'lsak, charchamaymiz. Harakat qilamiz va bunda agar imkoningiz bo'lsa, bizaga shu maslahatingizlar bilan taklifinglar bilan murojaat qilsanglar bizani boshimizga ko'p ketadi. Sizlar ham keltirib olasiz, to'g'ri hamkasblaringizning o'zini fikrlayman. Buni o'zda to'rt tomonga chiqdi, boshqa nashrlarda va undan keyin ham majlis siyosatlari asosida bizdan yozilgan maqolalarda o'zbek tashkilotlarining takliflarini ko'radi. Ko'rsatadigan sizlar ko'rsatib o'tamiz, o'zimiz ham ularni e'tiborga olib. Gap bo'lsin. Amaliyotda tatbiq qilsalaringiz, yozib olgan takliflaringiz bo'ldi. Men bergan taklifni ham universitetdan imtihon amaliyotini o'rganib ko'rish. Mana shu takliflarni o'rganib ko'rsalaringiz, amaliyotda tatbiq qilsalaringiz bizdan xursand bo'lamiz. Albatta, albatta, bizga berilgan bizga taklifdan biz hech qachon rad etmaganmiz. Inhani endi siz hozir meni to'g'ri tushuning. Men sizni gapingizni yo'q bir inobatga olmaslik nimasi emas. Inha universiteti bu o'sha o'quv o'qishga, o'sha yerda o'qishga qabul qilish imtihoni. Oliy o'quv yurtiga qabul qilish imtihoni. Bizadagi ham bu hozir ro'yxatga olish jarayonimiz bu birinchi bosqichimiz edi. Undan keyin ikkinchi bosqichimiz bor. Xuddi o'sha tizim xuddi shu tizim cho'tda qo'llaniladi. Qanaqa? Ya'ni Koreya o'sha inson resurslarini rivojlantirish xizmatini mas'ul xodimlar o'zligi kelgan holda, buni jarayoniga biz aralashmagan holda o'zligi nazoratda va o'zligini olib kelingan materiallar asosida aytganingizdek olishadi-yu,
yapışa diyor, hop geçişe de. Bu tam o işte de mesela aldırları hani ki kogaz, PGT değillerdi yani paper. Kogaz diki test, cereyan. Tam o işte de o işte ki kirlediğin kirliliği hop geçişe de. Hatta ki biz hani şu, şimdi son dakikada etken de kurtarışıya vuxet vermiyordu. Çünkü şu derecede ihtiyatsızlık, ihtiyatkarlığını öyle çaresini koruşken de. Lekin o'sha paytda ham, o'sha vaqtda ham oldindan savol chiqibdi, javoblar chiqibdi, ishlanayotgan ekan, mana shu to'la chiqdi degan gap so'zlar bo'lgan. Endi shuni oldini olib shunga qarshi choralarni ko'rish maqsadida mana hozir endi kompyuterda topshiradigan jarayon bu yildan boshlandi. Avvallari borib kelganlar uchun tashkil qilinardi bu maxsus test. Hozir endi mana yangitdan xohish bildirganlarga xuddi shu dastur, xuddi shu tizim asosida hozir kompyuterdan test o'tkazishadi. Bundan keyin bu testdan o'tgan fuqarolar, o'sha xohlovchilar alohida yana bir jarayon bo'ladi. Bu malakasini skill test. Qanaqa malakaga egaligini tekshirish jarayoni bo'ladi. Skill test deyiladi. Unda ham mas'ul xodimlar kelib, suhbat qilib, turli xil jismoniy mashg'ulotlarni tekshirtirib, bu narsani ham bu jarayondan o'tkazishadi. Ana undan o'tgandan keyin o'sha 1000 ta odam tanlab olishadi. Ana o'sha 1000 ta fuqaro xohlovchi dasturga kiritiladi va ish beruvchilarni 15 ta davlat bilan shartnoma qilgan bo'lsa, u og'ir ish qilmasa kim ular o'zlarini. Qiladi endi bu arzon ishchi kuchi hisobiga bu narsani tashkil qilgan. Arzon. Shu maqsad. Va ularni yana maqsadi shundan iboratki, 15 ta davlatdan kelgan fuqarolar shu mavzuda